Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Biz mamlakatimiz prezidentining Oliy Majlisga taqdim etgan murojaatnomasida ko'tarilgan o'ta dolzarb mavzular, belgilangan ustuvor vazifalar bo'yicha fikr almashishni davom ettiramiz. Biz bugun bevosita har birimizga daxldor bo'lgan, har birimizda aynan biz bugun muhokama qiladigan mavzuga bo'lgan munosabatimizni kerak bo'lsa shu bugunoq o'zgartirishni taqozo etayotgan dolzarb masalani muhokama qilamiz. Bu yoshlar tarbiyasi, farzandlarimizni zamonaviy bilim berish, ularni kelajakda kutayotgan turli xil nima deydi raqobatlarga bardosh berishga tayyorlash. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Biz har galgidek to'g'ridan-to'g'ri jonli efirdamiz. Bizni O'zbekiston tele va radio kanallari orqali kuzatib borishingiz mumkin. Endi bugungi mavzumiz dolzarblik nuqtai nazaridan juda ham muhim ahamiyatga ega. Shu ma'noda bugun ko'rsatuvimizga Xalq ta'limi vazirligi mutasaddilari, vazir o'rinbosari, boshqaruv boshliqlari hamda bir tomonda xususiy maktab, xususiy ta'lim tizimi mutaxassislarini, mutasaddilarini, tadbirkorlarni taklif qilganmiz. O'ylaymizki, o'rtada bir bahs, munozara, bir o'z yechimini kutayotgan muammolarga bir javob topiladi. Qadrli yurtdoshlar, mavzu yuzasidan o'zingizni qiziqtirgan savol, taklif, mulohazalar bilan ekranlaringizda aks etayotgan elektron belgi munosabat tok show manziliga Telegram messenjeri orqali hamda studiyamizga o'rnatilgan 214-98-04, 214-98-45 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Har bir ekspertga, mutaxassisga 3 daqiqadan reglament belgilaganmiz. 3 daqiqadan vaqt ajratamiz har bir so'zga chiqish uchun. Endi har qanday muammoni yechish uni tik qarab tan olishdan boshlanadi. Qaysiki jamiyat o'zini muammolarini tik qarab, uni ochiq oshkora muhokama qilsa, albatta bu muammolar bartaraf etiladi. Shuning uchun men avvalambor bu ekspertlarimizga murojaat qilmoqchimanki, qani bugungi ta'lim tarbiya tizimida maktabgacha ta'lim endi bu yangi shakllanyapti. Barbod bo'lib bo'lganida ayniqsa maktabdagi ta'lim borasida siz yoshlarni o'ylantirayotgan muammolar nimalardan iborat? Nega bizga hozir ta'lim tizimimizni deylik jahon standartlariga javob bera oladi deb aytishga haqlimizmi? Masalan, Finlandiya bilan, Singapur bilan, Janubiy Koreya, Yaponiya, Malayziya minglab misollar keltirish mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum avvalambor. Ismim Azizbek. Xususiy tadbirkorlik bo'yicha ta'lim, nodavlat ta'lim maskani asnavachi deymiz, ya'ni asoschisi. Shu partnyorlar bilan birga keldi. Endi birinchi masala, hozir to'g'ri savol berdingiz. Bu narsaga men yo'q deb javob beraman. Chunki 95% bolalarni saviya deb bilamiz. Bu saviya. Saviya deganda o'zi saviyani savolga qo'yish bu juda murakkab narsa. Ta'lim sohasida saviya deganda o'zi saviya bormi deb savol berish o'zi bu noto'g'ri savol. Lekin achchiq bo'lsa ham to'g'ri savol, bu ham kerak. Bu narsani savol berishga majbur bo'lib qolamiz. Buni natijasida shuni aniqladiki, 95% maktab agar o'rta ta'limda olsak, maktab darajasi bu juda ham past. Buning sababi birinchisi bizga motivatsiya deymiz buni. Ya'ni odamni ishtiyoq, entuziazm, ya'ni ishtiyoq degan narsa bor. Bu bolalarda ishtiyoq ko'ziga qarasangiz, ana ishtiyoqni shunaqa chuqurga botib ketganini ko'rasiz. İşte u ishtiyoqdan u sathi ko'rinmaydi. Ana borligini. U daraja juda kam. O'qishga nisbatan bo'lgan. Endi buni sabablari juda ham ko'p, bir qator sabablari bor. Buni xudo xolisi mana sabab o'tamiz. Masalan, asosiy sabablari bo'lishi mumkinki, mana bir necha soniya hali vaqtingiz bor. Nima deb o'ylaysiz? Nega motivatsiya? Nimaga asoslanib bu fikrda aytyapsiz? Bizda pedagog deb nomlaymiz. Pedagoglar, o'qituvchi. O'qituvchilarning saviyasi birinchidan uzr, hamma joyda emas, lekin bor shunaqa joylarimizda juda ham past demoqchisiz. Standartga talabga javob bermaydi. To'g'ri, jahon standarti nuqtai nazaridan masalan Yaponiyada 15 yoshli bola mustaqil hayotga har jihatdan tayyor bo'lar ekan. Ota uni, ona uni tengim deb qabul qiladi. U mustaqil qaror qabul qiladi, 3ta 4ta tilni biladi, jismoniy ham ma'nan juda rivojlangan bo'ladi. Domla, bu juda ham keskin baho bo'lmadimi? Saviya hatto ko'rinmayapti ham.
salohiyat yuzaga chiqmayapti. Buni siz qanday izohlaysiz? Bitta narsa xursand qilayotganki, hozir yoshlar ham mana biznesga qilib, ta'lim sohasini rivojlantirishga o'z hissasini qo'shyapti. Shu jumladan tizimda bor muammolarni ham hozir mana ochib bizda imkoniyat bo'yaptiki, mana shuni gaplashib mulohaza. Lekin to'g'ri, mana 2017-yilga, 2018-yilga agar qaraydigan bo'lsak, mana shu yoz oyida mamlakatimiz rahbarlari shu sohani rivojlantirish juda ham ahamiyati katta. Nimagaki bu yerda juda ham muammolar ko'paygan deb o'sha paytda biz ishga kelgandi. Endi biz hozir to'g'ri har bitta masalani gapiradigan bo'lsak, har bitta sohada masalalar bor. Mana birinchi aytdilarki, o'qituvchilarning saviyasi. Endi bitta narsani qilish kerak. Birinchi qilgan narsamiz kelgandan keyin tizimga o'qituvchilarni obro'sini oshiringlar, jamiyatda sag'al o'rni bo'lsin. Nimagaki shu paytgacha ochiq gapirishimiz kerakki, o'qituvchi bo'lib o'qituvchiligini qilmagan faqatgina. To'g'risi endi o'qituvchilikni ham qilganku, lekin undan tashqari obodonlashtirishga ham bu boshqa ishlarga ham shu 30 ta vazifa yuklaganmiz. Yo'q, 30 vazifa. Endi mana hozir boshqa mamlakatlarni ham oldinroq gaplashdik-ku. Yo'da mana Koreya masalasini gapirdik, o'qituvchini obro'si. Shu sohada ishlab keldi. Ha, shu sohada ishlanganki, o'qituvchi Koreyani oladigan bo'lsa, 3 ta xudo bor. Tarsilar uchun. Birinchisi endi xudo. Ikkinchisi bu ota-onasi. Uchinchisi bu ustoz. Lekin hammasini solishtiradigan bo'lsa, ustoz eng yuqori joyda turadi. Ustoz otangdan ulug' degan narsa. Otangdan ulug' degan narsaki, to'g'ri, endi bir nima qilish harakat qildiki, o'sha o'qituvchilarni jamiyatda birinchi, balki anaqasi ko'rsatkichi bu uni bo'lgan e'tibor. Ikkinchisi bu oilaga. Oilaga bo'yicha ham qodir oshirish bo'yicha harakatlar qilamiz. Uchinchisi o'zini sohasini mutaxassis bo'lish uchun o'zini saviyasini yoki malakasini oshirish. Bu bo'yicha ham biz hozir bitta qattiq harakatlar qilganmizki, chora tadbirlar qo'yamiz saviyasi. Uchinchidan bolalarni ham ishlab, ko'proq bolalarga e'tibor bersin. Jarayonda ko'chada ishlagan emas, aynan maktabda, shu maktab anaqasizki bolalarni salohiyatini oshirishga qaratilgan bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Shu metodiga eskirib kelmadimi? Metodiki... Hozir Finlandiyani man baholi qudrat tanishdik, ijodiy guruhimiz bilan kechayu kunduz o'qidik. Yaponiyada bolalarni mustaqil hayotga tayyorlash va erkin fikrini rag'batlantirish, hatto hey qo'y deyish uchun ham ba'zi mamlakatlarda bolangizni uydan olib qo'yar ekan, agar peshonasiga emas bir podzatilnik deydi, man betiga sal qo'lini tegizsangiz, jim o'tir desangiz, ko'chada siltasangiz, masalan, Finlandiyada o'zim guvohi bo'ldim. Maxsus xizmat, ijtimoiy xizmat to tavba tasarruf qilmaguncha olib chiqib ketar ekan ota-onadan. Sen bu fuqaroni kemtik qilib tarbiyalayapsan degan. Bizada o'sha o'quv tizimimizda ham shu narsa eskirib qolib ketmadimi? Darsliklardan darsliklarga ko'chayverib, jim o'tir, mo'min qobil bo'l, fikr bildirma, alochi deganda shuni tushunardik-ku. Endi hozirgi yangi g'oya, ta'limdagi yangi g'oya bolalarga mustaqil fikrlashni o'rgatish. Bolalar o'zi mana ko'p hozir oliy ta'limni ham agar tahlil qiladigan bo'lsak, chet el davlatlarida 70% darsliklar ham mustaqil ravishda o'qishadi bola. Mana INHD deysiz hozir, senga ko'rdingiz boshqa anaqalarda. Lekin mana yangi g'oyalardan bittasiki, bolalarga hozirgi zamonga mos keladigan, talab bo'lgan sohalarga ularni qiziqtirish. Mana biz bitta yo'nalishni hozir rivojlantirishga qarab qo'yamiz. Ingliz tilida bu STEM deyiladi. Bu matematika, texnik yo'nalishli sohalar, axborot kommunikatsiya sohasiga anaqalar va anaqani fan o'zi, fizika va hokazo. O'shalarda chiqqandan keyin ertaga endi mana maktabni tahlilchilar 600 mingtacha bola bitiradi, o'qishni bitiradi. Lekin bir yildada hammasi ham oliy ta'limga kira olmasa kerak. Endi u boshqa masala. Buni hozir ko'tarmaymiz bu yerda-ku. Lekin maktabni bitirgach bolaga qo'liga qanaqadir qo'shimcha hunar berish ham masalasi turibdi. Nimaga u maktab bitirgandan keyin maktabni bitirgan bola, masalan, o'sha yana o'sha rivojlangan mamlakatlardan ibrat olmasak boshqa yo'limiz yo'q. Biz hali ularni qoyil qilganimiz yo'q. Juda maktabni bitirgan bola o'z ona tilini suvday biladi, ma'nan va jismonan mustaqil hayotga tayyor, o'zi mustaqil qaror qabul qiladi. Endi chet tilini bilish ular uchun bitta ikkita chet tilini bilish juda odatiy hol. Bola tayyor mustaqil hayotga. Bizda endi u maktabni bitirib ravon o'qiy olmasa, muammo, ariza yoza olmasa, maktabni hozir faqatgina maktab emas, balkim jamiyatni ham mana shu maktabga qarashni o'zgartirishimiz kerak. Nimagaki mana ota-onalar qay darajada mana shu maktab ta'limiga yoki tarbiyasiga hozir o'zini hissasini qo'shyapti.
ikkinchidan bola o'ziga bitirgandan keyin faqat ota-onasiga qodir anaqa suyanyaptimi yoki baribir ham o'zim maktabni bitirgandan keyin mustaqil shaxs sifatida men o'zimni kasbim, o'zimni ishimni ustasi bo'laman degan g'oyamdan chiqyaptimi. Shu ham katta masala. Bir o'qituvchilar ham yuzlanaylik, mana hozir aytilyaptiki, juda ko'p muammolar o'qituvchilarning saviyasi bilan bog'liq. Ya'ni o'qituvchilarda bolalarga yaxshi o'qitish motivatsiyasi, harakati, g'ayrat, shijoati yetishmayapti deydi. Mana siz bunga hurmatli o'qituvchilar qanday qaraysiz? Marhamat, sababi nima? Agar shu muammolarni ochiq-oshkora muhokama qilsak, nihoyatda bir savob ish qilgan bo'lamiz. Balkim sizlarning ham dardlaring bordir. Marhamat. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mana bugungi mavzuni ko'tarilgani bugungi kunda eng dolzarb mavzulardan hisoblanadi. Jamiyatimizning kelajagi bu yoshlar deb sanaladi. Davlatimiz rahbari tomonidan ham bugungi kunda yoshlar masalalari bo'yicha umuman ta'lim tizimi bo'yicha juda katta islohotlar amalga oshirilib kelinmoqda. Juda katta imkoniyat va shart-sharoitlar ham berilyapti. Shu imkoniyatlardan foydalanish uchun nima qilishimiz kerak? Avvalambor hozir mana ekspertlar aytib o'tdi. O'qituvchilarning sifati masalasiga keladigan bo'lsak, uzr kechirasiz, men bu masalaga qo'shilmayman. O'qituvchilarimiz hammasi sifatsiz dars beradi deb ayta olmaymiz. Bundan hammasi demadi, ayrimlar. Lekin tan olishimiz kerak. Yillar davomida mana shu o'qituvchini vazifasidan tashqari bo'lgan vazifalarni yuklatilgani davomida o'qituvchilar o'z ustida ishlolmadi. Shuni tan olib aytishimiz kerak. O'qituvchilarga bugungi kunda mana shart-sharoitlar, imkoniyatlar yaratilib berilyapti. Bugungi kunda ustozlarimiz o'z ustida ishlamoqda. Bu birinchisi, ikkinchisi olib qaraydigan bo'lsak, hozirgacha tan olishimiz kerak. Mana ota-onalarning mas'uliyatini oshirish bo'yicha juda katta imkon nima? Qarorlar qabul qilindi. Masalan, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi qonunimizga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Bu nima uchun? Ya'ni o'quvchini ta'limga jalb qilish bo'yicha ota-onaga chora ko'rish. Bundan ko'rinib turibdiki, ota-onaning mas'uliyatini oshirmoqchimiz. Ya'ni darsga kelish kerak bola deb hali ota-onaga biz javobgarlik qilyapmiz. Vaholanki ota-onaning javobgarligi bu majburiyati bu. Hali bolasini o'qitish, bolasini kelajakda bir namunali, bilimli, bir yaxshi kadr qilib rivojlanish, davlatimiz rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadigan bir kadr bo'lib yetishishiga o'z hissasini qo'shish u fuqarolik majburiyati bu ota-onani. Shu fuqarolik majburiyatini ota-onamizni ongiga singdirishimiz kerak avvalambor. Hurmatli o'qituvchilar, mana sizlarga savol. Nega bolalarimizda yaxshi o'qib intilishga o'sha nima deydi? Ichki rag'bat, ichki intilish kamroq hamma joyda bir xil emas. To'g'risini aytish kerak. Sababini o'qituvchilar bir aytinglar qani. Marhamat, o'qituvchilarga beraylik. Bir qismi bor-ku endi bolalarimizni. Harakatsiz, tashabbus yo'q. Demak, bu ko'p yillar kuzatuvlardan shuni bilish mumkinki, mana hozir shunaqa xulosa berildiki, o'quvchilarning nega fanga bo'lgan qiziqishi, bilim olishga bo'lgan motivatsiya uncha shakllanmagan degan masala qo'yildi. Agar bunda obdan ko'rsak, har bir yosh, bugun u yosh, bu shaxs jamiyatni kuzatadi. Demak, o'qisam nimaga erishaman? O'qimay o'sha akasini yo qo'shnochidagi ota-onasining faoliyatini davom ettirsa, nimaga erishadi? Shuni solishtiradi. Mana biz misol keltiramiz Singapur, Koreya. Savolga javob bersak, Singapur, Koreyada boshqaruv ilmiy asoslangan boshqaruv bo'ladi. Ya'ni kim o'qsa, u rag'batlantiriladi. Rag'bat kerak. Demak, o'quvchi o'qiyotganini bilish kerak. Nima uchun o'qiyapti? Ertaga uning rag'batini sezsagina o'qiydi. Agar rag'bat sezilmasa, u o'qimaydi. U akasini, opasini kuzatib o'tibdi. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala. Demak, hozir xulosa beriladiki, ko'pchilikda dars o'tilmaydi. Yo'q, bizning pedagoglarimizda juda yaxshi dars o'tadi. Shubhasiz, sifatli o'tishi ham mumkin, lekin biz o'sha yuqorida aytilgan kabi Koreya, Singapur taktikalarida ko'rsak, ular o'qituvchilarni rag'batlantiradi. Ya'ni o'qituvchi deylik, milliy islo g'oyasidan dars o'tdi. Mamlakatni rivojlantirishni tushuntirdi, lekin uyiga bordi, o'zi ijarada turadi. Xotini bozorda ovqat qani deydi. Endi savolga javob. U dars o'tdi, tushuntirdi, uyiga bordi. Uydagi ahvol. O'zi ishonadimi shu narsaga? Hammasini uy bilan ta'minlasa, shundan keyin vaziyat o'zgarmoqchimisiz? Masalan, mana bizning fikrimizda O'zbekiston Xalq Demokrat partiyasi o'zining elektoratida 500 mingga yaqin pedagog xodimlarni o'zining siqi dildan yaqin sherigi deb biladi. Ularga misol o'tgan tajribada bo'lgan soliqlarda imtiyoz bo'lgan, kommunal to'lovlarda imtiyoz bo'lgan
yoki shunga o'xshash imtiyozlarni bugun berishimiz kerak. Chunki mamlakatning kelajagi bu yoshlarga bog'liq. Shuni anglab tushunamizmi? 35 ta 40 ta bola o'tirgan auditoriyaga bitta o'qituvchini kiritib yuboramiz, keyin tomosha qilib o'tirib nima bo'ldi deymiz. Sharoit qilib berishimiz kerak, undan keyin natija bo'ladi. Marhamat, o'qituvchilar, bolalarda o'sha motivatsiyani mana bu siz aytdingizki, bolalar atrofda kim katta ishga o'tadi, qanaqa yashashini ko'radi-da, shunga qarab bilim shart emas deb o'ylaydi, deyapsa? U deylik bozorda o'qimagan, deylik oliy ta'lim bitirmagan akasi bozor o'choq qiladi-da, qo'shtirnovchidagi faoliyatidan achasi boyib ketdi. Uni kuzatadi. Mahallasi bo'lishi mumkin, qo'shnisi bo'lishi mumkin. Endi o'zining akasi ko'p yillar o'qidi, lekin u ish qidirib yuribdi. Ikkovini solishtiradi. Solishtirgandan keyin bu yutuq u bolaga ma'qul. Bugun unchalik ham to'g'ri qarash emas. Marhamat. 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 Mana hozir gapimizda hammamiz aytibmiz, bolalarda nimaga shunga o'qishga motivatsiya yo'q? Yo'q, hammasi emas. Hammamiz yaxshi bilamiz. Ko'pgina bolalarimizga bilimli bellashuvda qatki musobaqalarga borsa, natijasiz kelayotgani yo'q. Albatta, guruch kurmaysiz bo'lmaydi. Ko'pchilik bolalarimiz o'zimizani, e'tiborligimizsiz kattalarni, oilani bolaga to'g'ri munosabatda bo'lmaganligi bilan bolla o'qishdan sovib qoldi. Nimaga? Demak, hamma sharoit bor, faqat shu sababli. Maktabda hamma sharoit, hamma narsa bor. Yo'q, men maktabda hamma sharoit bor demayman. Misol uchun. Yo'q, masalan, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Ota onalarni ko'proq bolalarni hozirgi texnologiya telefonlarni birinchi o'ringa qo'yishi. Bolalarni to'liq hamma narsa bilan yetkazdim. Kiyimi bor, qoni to'q, yaxshi kiyingan, qo'lda qimmatbaho telefoni bor degan fikr bilan bola ko'proq shu texnikaga, telefonga, kompyuterga bog'lanib qoldi. To'g'ri, maktabimizda umumiy gaplamam. Yo'q, bu muhim emas. Baribir bolalarda ishtiyoq bo'lish uchun ham ularni ota-ona ham yo'naltirish kerak. Demak, ota-onalar qo'shtirnoqchida g'amxo'rlik qilib bolalarni kelajagiga ma'lum ma'noda putur yetkazyapti desak ham bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Tirikligida qiynab o'qitishni o'rganishi mana Xitoyda shunaqa ekan. Albatta, bolalarga o'zimizda ham aytgan, 20-21 yoshgacha quldek munosabatda bo'lgan, keyin podshodek yashaydi degan. Biz ham agar farzandlarimizni o'qishga qo'lga kitob berib, uyda har xil telefon, kompyuterlarni yig'ishtirib tashlab, shu ustozining gapi gap. Bordi-bu o'qibki, nimadir olibki. Bugun men kundaligini ko'raman. Ko'raman. Nimaga yo'q? Yoki bo'lmasam shu ota-onalar bor. Keladi, nimaga bolam boqolmadi? Nima qilib ketdi bugun deb kunda qatnaydiganlar ham bor. Lekin yillab ham kelib, farzandini ketdan so'ramaydi. Lekin o'qituvchi tegib qo'ysa, o'sha kuni yugurib keladi. Uzr. Demak, oilada motivatsiya yo'q. Ularni eshitdik, marhamat. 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 Savollar bor, ikkita ana fakt beramiz. Uzr, sizlarni hurmat qilamiz, o'qituvchilar har doim aziz. Siz ham endi o'qituvchi o'qitgan bari. Albatta, albatta, hammasini hurmat qilamiz. Birinchisi, akamizni uzr endi savoliga, ya'ni fakt bilan kelyapti. Masalan, akasi ko'chada ishlayapti-da, o'qigan, diplomni olib turib, ish topa olmayapti. Kimga borish kerak? Xo'p, ya'ni bu narsa yana baribir to'g'ri ota-onaga boradi, o'qituvchiga taqaladi. O'qituvchi sen diplom uchun o'qi deish kerak emas-da. O'qituvchi shuni yetkazib berish kerak. Qara, bozorda savdo qilasanmi, boshqada qilasanmi, o'zingni ustas, ishingni ustasi bo'l, kasbingni deb berish kerak, shu narsani berilmayapti. Tushuntirish kerak. Tushuntirish kerak. Uni tushuntirish uchun o'qituvchi albatta pedagoglikdan tashqari zamon bilan hamnafas bo'lish kerak. Nima bo'lyapti tashqarida? Qanaqa innovatsiya bo'lyapti? Qaysi yo'nalishdan ketish kerak? Lekin ana hurmatli o'qituvchimiz gapirdilar, bularni ham fikriga qo'shilaman, qo'shmayman. Lekin shunaqa joyi bor, biz hisobga olishimiz kerak. O'qituvchi lider. Ya'ni lider bu boshliq. Ya'ni masalan prezidentimiz, prezidentimizga qarab biz intilamiz. To'g'ri. 24 soat ishlaydi. Hurmat qilamiz, intilamiz birga turishga. Endi o'qituvchi o'zining ustida ishlab isbotlasa, keyin anu bola orqasidan ergashadi. Shu narsani qilyapmizmi degan savol hali ham javobsiz. To'g'ri, masalan bitta maktabda olsak, 20 ta o'qituvchi, 30 ta o'qituvchi bo'lsa, shundan bir 10% ishlaydi, 15%. Qolgani to'g'ri, uydagi vazifa, uydagi vazifa. Hammaning o'zining problemasi bor. Lekin men ishga kelgandan keyin ta'lim, bu ta'limni bergandan keyin ertaga uni natijasi u bola nihol o'stirish. Yaxshi suv quysangiz, yaxshi o'sadi. Bularni hisobga olmayapmiz. Men ko'p
ko'p o'quvchilar bilan gaplashaman, o'zimda ta'lim maskani bor. Siz nima taklif qilmoqchisiz-da mana bu? Bu narsada birinchi navbatda bu doim taqaladi o'qituvchilarni ildizi deymiz. Tayyorlov kurslari pedagogika instituti. Masalan, institutlar saviyasi, bu hammasi. O'sha o'qituvchini chiqarayotgan o'qituvchi o'qitilishi kerak. Eng kuchli mutaxassis o'qituvchi bo'lishi kerak dunyoda degan joyda. To'g'ri. Hammasiga emas, lekin buni tan olishga majburmiz. Ya'ni liderga qarab bo'ladi. Masalan, uchun ta'lim maskanlariga bor. Nimaga bolalar yuguradi yo'g'i? O'tda innovatsiya, o'tda yangicha g'oya. U aytmayman, kompyuter ber, qo'liga planshet ber, unaqa emas. Fikr. Bola o'zi farqiga boradi hozir. Internetni ishlatadi deyamiz mana. Internetni ko'rib rus tilini biladi hozir, ingliz tilini biladi bolalar. Tarjima qiladi-da, shunda solishtiradi. Masalan, universitetga O'zbekiston universitetlariga topshirasanmi desam, o'ylanadi. Amerika desa bo'ldi, men birinchi. Nima buni sababi? Saviyani ko'rib turishibdi. Ular taqqoslaydi hozir. Bu narsani hisobga olishimiz kerak. U degani o'qituvchi o'zining ustida ishlamayapti, o'qituvchi tayyorlaydigan joyda ishlashni o'rgatmayapti. Endi hamma birdan o'zgarish kerak-da, uni faqat o'qituvchiga tashab qo'ysak. Marhamat. Endi bizi mana hozir gapirayotgan sizlar mana shu sohaga yeng kelgan ekansiz. Endi bitta narsadan ehtiyot bo'lishimiz kerakki, hozirgi kunda vazirlik bo'ladimi yoki shunga javobgar shaxslar bo'ladimi, shu tanqidiy fikrlarni juda yaxshi qabul qilyapti. Nimagaki bu bizga mana shu yo'nalishda tem, anaqa yordam bu. Lekin bitta narsa bunaqa hozir ana qilyotganda qanaqadir izoh berayotganda butun maktabda shunaqa holat degani ham sag'al qo'shilmasam kerak bu yerda. Nimagaki O'zbekistonda 10 mingtaga yaqin maktab bor. 10 mingta maktabda hozirgi kunda 5 million 800 bola o'qiydi. Tizimning ichida 452 mingta hozir o'qituvchi bor. Endi bitta savolim shu 452 mingta o'qituvchidan nechtasini siz taniysiz yoki nechtasini faoliyatini siz aniq qildingiz? Nimaga qarab baho beryapsizlar faoliyatiga demoqchi? Men bu aytmoq himoya qilayotganim yo'q. Masala o'rinli bo'lishi mumkin, lekin bitta narsaga biz qo'shilishimiz kerakki, bunaqa hozir masala bor, yo'q deyotganimiz yo'q. Lekin har bitta o'qituvchi shunaqa ekan, har bitta o'qituvchi bolani motivatsiyasini o'ldirayotgan ekan degan anaqaga qo'shilishim sarqiyroq bo'lsa kerak. To'g'ri, to'g'ri aytyapsiz. Aniq misol fakt bilan bo'lsa kerak. Albatta. Hozir biz umumiy daraja, umumiy to'g'ri, lekin aytmoqchimanki, mana siz aytasizki, nimaga o'qituvchi kechiginda bugun o'zgaryapti. Hozir rahbariyat juda ham katta bu narsaga urg'u berdilar. Muhtaram prezidentimiz ham, lekin kechiginda ko'cha supurayotgan o'qituvchi ota-onasi qarab, qara o'qituvchin ko'cha supurayotdi deganda qanaqa munosabat bo'lardi o'zingizda? Agar siz o'qituvchingiz qo'lda supurgi bilan ko'cha supurayotgan bo'lsa, hurmat bo'lmasdi. Men nima hurmat qilardim derdingiz? Bu narsa bor. Hozir aytilyaptiki, bo'ldi, o'zgarishlar payti keldi. Hozir tizimda hozir anaqana qilishimiz kerak, yangiliklar kiritishimiz kerak. Avvalambor hamma narsa nimaga taqalyapti? O'qituvchini jamiyatdagi o'rniga. Agar bizi mana shu Koreya misoliki boshqa mamlakatlar misol o'qituvchilarni obro'sini qaytaradigan bo'lsa, mana meni farzandlarim bor, har birtasi oddiy maktabga boradi. Lekin uyga kelganda aytadiki, yaqinda anaqa bo'ldi, tanaffus bo'ldi-ku, kanikul bo'lganda ham aytdiki, men maktabimni sog'indim, nimani sog'indim desa, o'qituvchimni sog'indim deydi. Nimagaki bu narsani aytish o'qituvchilar hali mana ko'p viloyatlarga boramiz. Endi asosiy maktablarimiz viloyatlarda joylashgan. Uzoq-uzoq qishloqlarga kirsa-chi, o'qituvchilar shunchalik hozir bolalarga ta'limga mehr beryaptiki, ularga ko'piga qo'lni ko'tarib yurishimiz kerak. Nimagaki shu qiyin ahvolda bo'lgansiz, anaqasida ham inobatga olgan holda ham baribir ham shu men kasbim uchun, anaqam uchun, yo'nalishim uchun jon berib kundirib ishlayotganman. Endi tag'in bir kichkina qo'shimcha kechirasiz. Hozirgi tan bitta masalaki, bu obro'sizlanib ketganidan ta'lim sohasidan erkak o'qituvchilarni anaqasi juda ham past bo'lib ketdi, qochib ketdi. Nimaga to'g'ri? Bozor iqtisodiyoti, bozorda hozir masalalar anaqa uyda masalalar ko'p, ota anaqa bo'lish, lekin hozir dinamikani qarab sekin-sekin qaytib, ishonch paydo bo'ldi odamlarda. To'g'ri, muammo bor, lekin odamlarda ishonch bo'lib, qanaqadir chora-tadbirlar ham hozir qo'shimcha berilyaptiki, o'sha jamiyatda o'zi mana shu o'qituvchilik qilishga g'ururlanib ishlash uchun shart-sharoitlar qilinib chiqdi. Endi qayta tayyorlov kurslari bo'lsa kerak. Endi o'qituvchilarning murojaatnomada ham aytildi ana shu xususiy maktablarni tizimni rivojlantirish masalasiga. Sizlarda mana qanday takliflar bor? Xo'p, mana shu xalq ta'lim tizimida shunaqa muammo bor ekan. Xo'sh, sizlar nima taklif qilasizlar? Sizlarda qanaqa bir yangicha yondashuv, yangicha bir metodlar bor? Men gapirsam bo'ladi. Qanaqa motivatsiyani sizlar endi mana o'zlaring taklif qilasizlar, marhamat. Endi real bir masala,
real taklif, endi biz ketamiz muammolarimiz va shunga takliflarimiz ham bor. Mana hurmatli ta'lim vakillari, assalomu alaykum. Ismim Abdul Mavlon. Mana shu endi xususiy tadbirkorlik ta'lim sohasidamiz. Xo'p, biz aytilgan masala bo'yicha mana qaysi ustozlarni taniysiz, bilasiz deb aytdilar, Sarvar aka. Bu anu gap bor, misol uchun 10 ta yaxshini bitta yo'q yuk ketadigan narsa bor. Biz endi hamma shu 450 2000 inson bilan biz gaplashmaganimiz aniq. Buni biz ham sizdan bilamiz. Lekin masalan bizda o'zimiz xususiy ka chasing secretary degan bo'lsak, ustozlar keladi, o'quvchilar keladi. Masalan, ingliz tili fani bo'lsa bizda ingliz tili fani uchun ingliz tili ustozlari kelib ta'lim olgani keladi. Endi bu nimadan dalolat beradi? Bu degani ingliz tili ustozi ingliz tiliga o'zi muhtoj. Yoki qaysidir davrda o'qigan, o'zi masalan pedagogik institutda o'qigan yoki o'zi bilim olganda, hozirgi paytga kelib uni bilim sabab tushib ketyapti. Ya'ni tushib ketyapti sababi yengillik kirib kelyapti. Masalan, IELTS tizimi bor, TOEFL tizimi bor. U tizimga hali ustoz tayyor emas. Malaka oshirish institutlari bor deymiz. Boradi, masalan, o'zim universitet o'qiganmiz, litseyda, maktabda malaka oshirgan ustozlarni biz ko'rganimizda, ularda nimadir yengillik misol uchun men ko'rmaganman. Men masalan, uchun malaka oshirib keldi, nima narsa o'zgardi, nima tizim kiritiladi. Lekin eshitganman, Koreyaga malaka oshirishga borilgan ustoz qaytib kelgandan keyin u ustozga obligatsiyani plan qo'yiladi. Ya'ni o'sha yengillikni joriy qilish bo'yicha. To'g'rimi? Chunki Koreyaga borgan, Yaponiyaga borgan, Germaniyaga borgan, ya'ni yaxshi sarmoya bilan ketilgan. Ya'ni u ustoz qaytib kelgandan keyin unga obligatsiyani guruhga beriladi. Masalan, o'zini samarasini berishga o'zini oqlash kerak. Lekin o'zimizdan malaka oshirish institutida nima uchun misol uchun yangi texnologiya bo'yicha mana yangi metodlar bor. Masalan, IELTS, TOEFL institutga joriy qilinyapti. Mana hozirda ketdilar, o'quvchilarni mustaqil talabalar mustaqil ishlashga, fikrlashga o'rgatish maqsadida, ya'ni universitetlarda asosiy soatda o'zini ustida ishlashga beriladi. Lekin shunga bola tayyor bo'lish uchun oldin shuna narsa maktabdan boshlash kerak-ku. Masalan, maktabda xususiy maktablarimiz bor. Lekin o'zimizning O'zbekistonning ana shu Toshkent hududining o'zi 388 ta maktab bo'lsa, nega shunda sekin-sekin joriy qilmaymiz? Nega shunda qila olmaymiz? Misol uchun, talaba hozir o'qituvchilarda gap ketayotgan bo'lsa, shu temada qo'shimcha qilib aytaman. O'qituvchilar darsda lider bo'lish kerak. Maktabda direktor u boshqa masala. No, sinfda, xonada o'qituvchining o'zi direktor bo'lish kerak. Lekin direktorga bu yerdan ko'p misol uchun, mana hozir lekin o'zgarish bo'ldi, hujjatlashtirishlari ancha kamaydi. Ya'ni yengillar. Hisobotlar. Hisobotlar kamaydi. Jurnal tutish boshqa shu narsa. Oliy ta'limda aytdi Rustam aka Xolmurod 2000 necha yuzta ekan bir yillik hisobot. Ya'ni shunga bir narsalar hozir kamayib, ustozlarga ancha yengillik bo'ldi. Ya'ni ustozning konsentratsiyasi, fikrlash faqat shu darsga nisbatan bo'lish uchun. Endi imni shu malaka oshirish, o'sha ularni tayyorlash maqsadida aytaman. Shu narsani joriy qilish kerak. Ya'ni ustozlar malaka oshirishiga e'tibor berish kerak. Itto undan tashqari, masalan, pedagogik universitet deymiz. Shu inson chiqad, imni shu universitetga urg'uni ko'proq berish kerak deb o'ylayman, maslahatimcha. Chunki asosiy pedagog imni shu sohadan chiqyapti. Asosiy pedagog. U endi hali sifati dunyo standartlariga endi bu yildan boshlab endi javob berish kerakda. Endi yana 4 yil 5 yil kutolmaymiz-ku endi. Qo'shimcha sifatida bitta narsa. Mana taqdirda kredit tizimiga o'tishibdi-ku, o'tish kerak. Ha. Axborot balkim sizlar masalan yangi avlod, yangi sizlar nima taklif qilasizlar? Mana taklifim sizlarga o'sha sheriklik bo'lgandan keyin asosiy maqsad tadbirkorlikmi yoki bir shu millatni hali yaponlar 49-yillarda ko'tarishga butun millatni baxshida qilib hamma jonidan voz kechib yuborgan o'qituvchilar ham. Sizlarning maqsadlaringiz nima? Mana sizlar yoshlasiz. Avvalo bizning taklifimiz mana hozir mana birma-bir aytib o'taman. Axborot texnologiya universitetida kredit sistemasiga o'tildi. Ya'ni TATU. Da, TATU. Koreyadan konsultant olib kelindi deymi, misol uchun. Ya'ni u inson mana hozir 3 yildan oshdi, faoliyat yuritayotdi, shu sistemaga o'tildi. Misol, bu universitet sohasi aytaman. Endi pedagogik universitetiga mana o'ylashim, mana taklifim. Taklifingiz. Butun dunyo bo'yicha masalan qani Koreyadan, Yaponiyadan, Germaniyadan shu soha vakillari imini jalb qilinishi kerak. To'g'ridan imini shu universitetga urg'u berilishi kerak. Chunki yerdan pedagog chiqadi. To'g'ri, ular millat tarbiyachisi. Chunki biz bilamiz, jahon tillar universitetiga yetgan bo'lsam, endi ingliz tili fan o'tiladi. Men aniq ayta olmayman bu gapni. 3-4 kurs bolalari hali ingliz tilini, ya'ni o'zimiz tilimizda aytamiz, pre-intermediate darajada bilmaydigan bolalar bor. Juda ko'p. 3-4 kurs. Lekin o'qishni bitiryapti, o'qiyapti. Lekin bitiryapti, lekin mana 3 kurs, 4 kurs, bu 3 kursdan mana spesifikali kiradi deymiz. O'sha o'quvchi bolalar xususiy joyga borib qatnayapti. Lekin bu degani o'sha pedagog qayerdan yetib chiqqan? Demak, jahon tillaridan. Demak, unga biz ko'proq kuch berishimiz kerak.
Bu şu muamma taklif. Keyin yana bitta taklif. Marhamat. Bersam bo'ladimi? Yo'q, marhamat. Biz takliflar uchun. Keyingisi mana hozir imtihon masalasida. İmtihon masalasida. Ya'ni imtihonga qabul qilish mana maktab sistemasi bo'yicha ketiladi-da. Oxirida 30 ta как fan bloklari bo'yicha imtihon olinadi. Test tizimi. Maktabda bitirishda olinadi. Yo'q, maktab bitiradi, oliy ta'limi bola kiryapti, to'g'rimi? Endi qarang. Bola o'qiyapti, universitet kiryapti, faqat test bo'yicha misol berilyapti. Faqat test. Lekin nima uchun mana universitetlar ochildi, Westminster, Management rivojlantirish Singapur, o'sha Singapur universiteti ochildi-da, institut ochildi. Nega ularda imtihon sistemasi boshqacha? Nimaga? Nimaga? Tushuntirib bering. Chunki ular har jabhada bolani imtihonni olayotganda har jabhada sinayapti. Masalan, ingliz tilini oladigan bo'lsa, eshitish, yozish, o'qish to'rtta sohani qamrab olgan. Matematika sohasida misol uchun matematikada misol beriladi, uni eshitib chiqish kerak masalan, to'g'rimi? Lekin testni A, B, C to'rtta A, B, C da bittasini top. Omading kelsa aql o'tib ketasan bari, yoki o'ta olmaysan. Bola kirayotganda men sizga aytaman, o'tgan yilgi nimani qaraydi? Reytingga qaraydi. Qaysi fakultetda bali past bo'lgan ekan? Shunga qarab topishadi. Qaysiniki past bo'lganiga, qaysi baland ekan, balamiz yo'q, qo'rqaman, kira olmayman. Lekin haqiqiy masalan o'qigan odam u misol yecha oladi. Eshitmay yecha oladi, o'qibam yecha oladi, gapirbam o'ta oladi. Xuddi shu narsani misol uchun bizda O'zbekistonda bor matematika bloki bor. Nega matematikadan 30 ta test emasdi? Yaxshi 5 ta misol qila olmaymiz dedi, yechib bersin, bo'ldi. Yo'q, chet elda shunaqa deyapti. Chet elda shunaqa. Westminster universiteti misol shunaqa, logikasi bor uni, matematikasi bor. Logikasi shunaqa, mantiq ko'p e'tirozlar bo'ladi, insho yozsin deydi. Oliy ta'limga o'tib ketdi, xalq ta'limiga. Yo'q, endi bari ta'lim bor, uzviylik, uzluksiz anaqa. Maktab tarbiyalik ko'rib borish kerak-ku yo'q. Endi hozir to'g'ri gapiryaptilar. Bu yo'nalishda hozirgi Toshkentdagi xalqaro universitetlarni bitta talabi shu sertifikat ayrilsa bo'lsa, lekin baribir matematika, fizika yoki boshqa yo'nalishni imtihon oladigan bo'lsa, qo'shimcha test, o'sha aytayotganingizdek bizda ishlatyapti. Essay. Qo'shimcha essay, har xil yo'nalishlar bor endi. Universitetni turiga qarab. Lekin hozir mana eshitganim bo'yicha yaqinda Jahon tillari universiteti ham o'sha IELTS yoki boshqa universitetlar ham hozir IELTS qabul qilishga tayyorgarchilikni ko'ryapti. Nimaki o'sha eski tizimda qolib ketayotgani yo'q. Yo'da ham o'ziga yarasha islohotlar hozir o'zgarishlar bo'lyapti, o'zgarishlar bo'lyapti. Albattaki, e'tibor nimagaki faqat bog'chaga ishon ta'lim yoki xalq ta'limi yoki oliy ta'limga berilayotgani yo'q. E'tibor hozir butunlay tizimga berilyapti. Asosiy mana endi bitta kichkina izoh bermoqchi edim. Xususiy maktablar bo'yicha ham gapirdi. Sen Toshkent sal uzr ana qilaman, to'g'rimi? 300 ta maktab bor, 303 ta. Endi o'shandan 44 ta qo'shimcha xususiy maktab hozir Toshkentda faoliyat nomalayapti. 2018 yil boshiga bu ko'rsatkich pastroq edi. Mana mana shu 44 ta deyotganim respublika bo'yicha edi, 40 ta atrofida. Hozirgi kunga borib, buni soni yo'q, O'zbekiston bo'yicha shuncha edi. Hozir mana bugungi qaraydigan bo'lsak, 90 taga yaqinlashib qoldi. Mana 1 yil ichida 100% ga xususiy maktablarni bu xalq ta'lim anaqasi deyapman, tizim deyapman. Ham qo'shimcha nodavlat ta'lim muassasalari, podkurs yoki boshqa anaqa tayyorlov kurslarini aytayotganim yo'q. 100% ga oshdi deylik. Endi mana juda zo'r savol berdingizki, ko'p hozir ta'limga kelayotganlar bu rostdan ham ta'limni rivojlantirishga kelyaptimi yoki biznes qilish uchun kelyaptimi degan pul ishlash unda. Lekin bitta narsani qilish kerakki, hozirgi kunda ta'limga e'tibor berib, qo'shimcha mablag' topish bu tanqidlanmagan. Bu narsaga bu narsa ochiq narsa. Agar bosh maqsad mana men boshida aytdimki, bosh maqsad baribir ham hozir shunaqa tizim shunaqaki, ta'limda ham bu xususiy anaqa bo'ladim. Sifatni bera olmasangiz, ertaga sizning mijozlaringiz ketib qoladi. O'shanga mana xususiy maktablarni rivojlantirishiga vazirlik tomonidan davlat anaqalar bo'yicha qarorlar bo'yicha hozir bir nechta imkoniyatlar yaratilib beryapti. Shu jumladan maktab xususiy kesin, maktab xususiy ochsin, lekin biz birgalikda vazirlik bilan birgalikda o'sha maktab yoki tadbirkorni yonida turib, mana shu sohani rivojlantirish. Boshida aytib o'tdim gapimda, 10 mingtaga yaqin maktab bor. Har bitta maktabni kunma-kun o'zini faoliyatini olib borish uchun juda ham mablag' ko'p kerak. Buni remonti bor, rekonstruksiyasi bor, yangi qurilishi bor. Hozir aholi soni oshyaptiki, yangi maktablar qurish anaqasi bor, talabi bor. Lekin biz juda hozir minnatdorchilik bildiryapmiz tadbirkorlarga. Kelib, mana men ham O'zbekistonni rivojiga hissamni qo'shi. Men ham shu sohada, mayli, boshida men maktab yoki o'quv muassasasini yaratib beray, lekin
ta'limni sifatini joyiga qo'ygandan keyin o'sha qo'shimcha qanaqadir imkoniyatni yaratib bergan o'sha anaqadan man ozgina bo'lsa ham mayli agar nasib qilsa foyda qiladigan g'oyamdan kelayotganlar ko'p. Lekin shuni hozir aytmoqchimanki, tadbirkorlar uchun xususiy maktabni hozir rivojlantirish yoki ochish uchun imkoniyatlar juda keng. Mana endi tadbirkorlar bor mana. Qanday muammolar bo'lsa, aytinglar, mana shu bo'yicha ochmoqchi bo'lgan tadbirkorsiz. Bor deb oldingi taklifi maqsadli tushunarli bo'ldi. Men xususiy maktab ochdi, muammo bor demoqchi emasman. Lekin xususiy maktab ochildi degani xususiy maktab kadr kerak. Kadr ham xuddi shu davlat maktablarida ishlayotgan kadr, yoki xususiy maktab kadri. Xususiy maktab chet eldan kadr olib kelmaydi, o'qitadigan. Baribir shu olib kelsa bo'ladi. Olib kelsa bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganim, uni masalan, men ham tushundim, mana izoh. Kriteriyasi bir xilda, lekin mana men xususiy maktab ochilsa, men sizga bitta misol, masalan, maktab, davlat maktabi. Davlat maktabida ba'zi mana hozir aytdik 10%mi, 5%mi, ya'ni yuqori saviyali kadr albatta bo'ladi. Bu kadr o'zini oyligini hisoblaydi, hujjatlarni hisoblaydi. Boy aytganingizdek, spirgsiz bir yurish hisoblaydi-da, hisobga oladi-da, u ana shu yangi ochgan xususiy maktabga o'tishi qarorini qiladi o'zi. Ya'ni shu xususiy maktabni sifatli bo'lishi, uni o'sha yuqori natija ko'rsatib berishi bu shu maktablardan, ya'ni davlat maktabidan yana shu odam chiqib o'qitishini hisobiga bo'ladi baribir. Shu narsaga taqaladi-da. Biz hozir men O'zbekiston maktablarini haqida gapirayotgandik-da biz. Shu maktabda masalan biz ko'rganimiz mana taklif davom ettiraman. Liderlar degan, liderlik deganim o'qituvchini liderligi yo'q. Men sizga aytaman, o'qituvchi darsda o'z direktor bo'la olmaydi. Nimaga biz malaka oshirishda boy gapni chalg'ib olib ketdi. Malaka oshirishda shu liderlik kurslarini, mahoratini oshirishni biz qo'ya olmaymiz. U har qanaqa fanga tegishli. Prosta bolani boshqarish. Shu narsa yo'q. Mana hozir aytdingiz, mana Koreya, Yaponiya, masalan, Yaponiya madaniyati uni ta'limida o'zim o'qiganman, ko'rganman, bilaman. 3 yasharli bola uydagi devoriga ruchka bilan chiza olmaydi hattoki. Devoriga ruchka bilan chizib tashlaymiz ham bola. Uni o'tdi, bunaqa bola unaqa emas. O'sha tarbiyasi bo'lgan o'sha. Ta'lim tarbiya o'tdi, billa yuradi. Mana biz ta'lim tarbiya davomimiz. Shu bola ta'lim tarbiyani ustozi yoki ota-onasidan olishi kerak. Biz hozir men aytmoqchi bo'lganim, ota-onaga aloqa to'xtalaman. O'qituvchilarni liderligini oshirish kerak. Shungina shu siz menimcha narsani prinsipial masalada bu malaka oshirishga qo'shish kerak. Jamiyatdagi mavqeyini mustahkamlash kerak. Bola qachon hozir endi nima endi hozir masalan dastur o'zgarmasa, o'qituvchilar shu bo'lsa, xususiy davlat bilan sheriklik maktablari faqat moddiy jihatdan davlatni qo'llab-quvvatlagan bo'ladimi? Keling, men bir o'zim ozgina hissamni qo'shay deb yo ular bir dasturga ham o'zgarish kirita oladimi? O'qitish uslublari, metodikasi. Javob bersam to'g'ri bo'lsa kerak, xususiy maktablar hozir davlat standarti bo'yicha ta'lim jarayonini tashkillashtiryapti. Lekin qo'shimcha qanaqadir yangilik olib kiraman desa, qo'shimcha yoki qanaqadir chetdan domla olib kelaman desa, pedagog olib kelaman, unga anaqa yo'q, e'tiroz yo'q. Yo'q, o'zi masalan, Finlandiyaga o'xshab, mustaqil fikrlashni o'rgataman, bolalarni sar erkin qo'yaman, a'lochi qoloq bo'lmasa ekan ularda. Nogironlar ham to'la sog'lom bolalar bilan o'qir ekan. Bu gumanizmni shakllantirar ekan-da. Misol, imkoniyat to'g'ri gapiryapsiz, juda ham hozirgi xususiy maktablarda mana bitta oddiy misolki, men ko'p maktablarni tahlil qilganimizdek, ishlatayotgan kitoblari ham sal boshqacharoq bo'lishi mumkin. Birinchi o'sha davlat dasturi bo'yicha kitoblarni ishlatayapti, qo'shimcha hozir kitoblar ham ana qilyapti. O'shalarni ham biz hozir ishlayapmizki, qani bizga olib kelinglar, biz bitta tahlil qilib beraylik, to'g'ri keladigan bo'lsa, bizani ma'naviy ma'rifiy anaqalariga asoslar to'g'ri keladi. Marhamat, ruxsat beriladi. Endi xususiy maktabga pul to'lagandan keyin ota-ona baribir pul to'laydi, to'g'rimi? O'z sifatni ham yaxshi bo'lishini talab qiladi. Albatta, o'sha shuning uchun olib boradi-da, bo'lmasa nimaga olib boradi? Keyin bitta kechirasiz, kichkina qo'yishi, mana hozir bitta narsaga biz ahamiyat berishimiz muammo deyapsiz-ku. Shu paytgacha pedagoglarni bayram oliy ta'lim tayinlab berganday. Endi mana hozir xatti harakat qilinyaptiki, xalq ta'limi ham oliy ta'limi mana shu yo'nalishda harakatlarni birga ana qiladi. Buyurtmachi bo'lishlari. Ha, buyurtmachi ham biz o'zimiz ham shu jarayonda o'shalarni o'qityotganda juda ham faol ana qilamiz. Mana shu oliy ta'lim bu yigitni ham gapini eshitaylikda. Bir mezon bormi? Bugungi kun maktablarning talablariga bitiruvchilar javob beryaptimi? 100 ta kirsa 100 ta bitirish shart ekan. Sal kam bitirib qolsa, chet eldagida 70 ta bitirsa u minus bo'lar ekan biz uchun. Bormi bir mezon? Sizlarda bormi? Masalan, ingliz tilini suvday bilish kerak, matematikani kerak bo'lsa. Davlat dasturi bor, albattaki mezon bor. Nimagaki har bitta bosqichini bitirgandan keyin ayrim darajadagi bilimi, ayrim darajadagi anaqasi bo'lish kerak. Bu narsalar ishlangan, u narsa bo'yicha amaliyotda anaqa bo'lmaydi. Mana hozir bu aytayotganki, qarang-da, qo'shimcha qilaman, gapingiz to'g'ri. Hamma gapingiz to'g'ri, qo'shilamiz.
Avvalo mana imtihonni gapirdim, maktab tizimini gapirdim-da. Masalan, maktabda o'sha mezonga qarab kursdan kursga o'tirish kerak. Sinfdan sinfga maktabda. Lekin men misol uchun oxirgi 5-6 yilda sinfdan sinfga qolgan bolani men ko'rmadim, eshitmadim. Bolaga bu mezon bo'lsa, bu narsa nizomda bor. Lekin baribir har mintadan bitta odam qolish kerak, men o'ylashim. Lekin unaqasi bo'lmayapti. Demak, bu degani hamma mezon javob beryapti. Endi ola yo'q yurtida ham yo'q. Hamma mezon javob berib kelsa, agar hamma mezon javob berib o'tayotgan bo'lsa sinfdan sinfga, nimaga oliy ta'limga hamma kira olmaydi? To'g'risi, hamma deganim o'sha kvota belgilanadi, to'g'ri. Lekin hamma maksimal bir olish kerak-ku unaqada. Agar mezon javob bersa, ikkinchidan, nimaga biz shu kirish imtihonlarini universitetlarni, ya'ni shu maktab tizimidagi imtihonni ham ozgina kuchaytirib, kirish imtihonlarini realda qaraylu, o't real imtihon qila olmaydi. Masalan, angliskiga sertifikat, masalan, sefer hozir joriy qilindi. Bu qat finansiy jihatdan o'zim aytaman, finansiy moliya jihatidan ham juda yaxshi. Sertifikat 2 minimal to'laymiz, misol uchun yaxshi bo'ladi. Pul jihatdan ham istalgan payt, masalan, bir oyda 2 marta, 3 marta, 4 marta joriy qilinsa, o'sha odam soniga qarab. Shu imtihon sertifikatni o'zi. Bola kirib, masalan, imtihonni bo'ladi-ku, hayajon boshqa. Shu sefer ekzamin topshiradi. Xolisa martta topshirsin, xolisa xos topshirsin, bu kelayotgan o'quv yiliga o'tadi. Mana sefer. Endi matematika bloki bor, biologiya, ximiya. Masalan, matematikadan SAT programmani mana bilamiz, sarvarak to'g'rim. Shu narsani O'zbekiston emas, davlat bilan hamkorlikda olib kirsa bo'ladi-ku. SAT'ni 40 yillik? Yo, chet elda bormi shu? Chet elda bor. SAT bor. Masalan, qo'shimcha. Marhamat, shu SAT bo'yicha hozir. SAT nimaligi? Hozir. Mana qarang. O'zi boricha o'qib beraman. Закон естественного отбора как один из основополагающих законов рынка стал базовым для воспитания граждан Сингапура. O'sha siz aytgan tabiiy saralash, bilimi bor o'tadi, bilimsiz qayta-qayta o'qiydi. 100% hech kim bitirmasa-ku u yerda. Qat'iy. Mana siz aytgan narsa nimaga? Endi bizada o'sha Uravnilovka derdi-ku sovet zamonida. Hammani pokazatelik ko'rsatkichi bir xil bo'lishi kerak edi, 100%. 99 marhamat huzurga. Top SAT ga qo'shimcha qilib davom ettiraman. SAT nima? U scholastic aptitude test deyiladi ingliz tilida. Ya'ni insonda salohiyatini, bilimini tekshiradi. SAT yo'nalishlari bo'yicha matematika va ingliz tili. Agar biologiya bo'yicha meditsinani tanlasa, biologiya ingliz tili yoki kimyo ingliz tili. Bu endi Angliya uchun-da yoki Amerika uchun. Shu narsa balni aniqlab beradi. Masalan, uchun kollej deymiz, kollejni bitirgan odam yoki bu yengil emas. Hozir men aytayotgan narsalarimni hamma mana shu xususiy tadbirkorlar, yoshlar, singapurskiyda o'quvchilar hammasi yaxshi biladi. Sarvar aka eng yaxshi biladiganlardan bittasi, ustozimiz bo'lgan bizani. Endi shu sistemani nimaga biz shu ta'limga olib kirmaymiz? Ya'ni ona tili, to'g'rimi? Ingliz tili emas. Ona tili. Ona tiliga 30 ta test berib qo'yadi. Ano testi shunaqa odamlar bor, ravon gapiradi, shunaqa odamlar. Lekin u ega kesim, yuklama. Ano kimga kerak u yuklama? Hayotiy. Misol uchun. Shunaqa odamlar bor. Kitob o'qing. Endi IELTS sistemasini afzalligi nima? Ingliz tilini hamma o'qiydi, 7-7.5 oladi, budjetga ketishyapti. Chetga. Uni sababi u yerda ular yuklama. Mana grammatika bor. Compound complex sentence degan narsa bor ingliz tilida. U narsani u aytib o'tmaydi. Ingliz tilida o'tiladi grammatika, lekin nutq, og'zaki, o'zini bayon qilish, eshitish qobiliyati. Oddiy misol, sizga 40 ta test bersin, shu IELTS sistemasida ona tili bo'yicha. Uni 4 ta yo'nalishda olsin. Gaplashib, bitta mutaxassis o'tiradi, yo'nalish, test o'rniga 30 ta. Gaplashsin. O'sha nutqi qanaqa uni? U nimaga qodir? Kim bo'ladi psixologistki? Yuzma-yuz gaplashib biladi. Qolgan 3 ta yo'nalish yozsin, insho. Undan keyin o'qib turib, qanaqadir savollarga javob bersa, uni skills deymiz, qanaqa mahorati, ability, qobiliyatini bilib oladi. Keyin eshitsin, savollarni qilsin. Ona tilini o'zgartiraylik. Keyin matematikani qo'yaylik. Shu yo'nalish bo'lmaydimi? Faqat ingliz tilini anaqa qilib misol uchun yo'q ingliz tili emas bu yerda ona tilidan foydalanaylik. Yo'q, meni bir nima hayron qoldiratsa universitet uchun marhamat qo'shimcha qilaman. Shuni yaxshi tarafi mana masalan sertifikat berishdi dedim-a, men buni 100% kalkulyatsiyasini hozir qila olmaymiz, lekin mana qabulda bitta joyga 10 ta odam topshiradi. Bu 10 ta odam topshirishini o'zini o'zi xarajatda. To'g'ri. Shuning uchun odam ishlaydi, vaqt ketadi, qog'oz ketadi, imtihonga u qatnashadi, qog'oz varaqasi
او اوندن کنه من شو تورت دوینالش خواهد اطلاع کنده مثال چون همه هاز اولاده وای و اونو تکشرش ابیوم یک اونده فقط کچو یتکن شون اینست که کرمه فقط شون اینست تلیمنده امتخاندن اوتمه کز یتکن آدم تاب شرد بو دیگنه خرجت دوز بو خرجت دوزی هم قابلنه ده تکشرش که بگن نرسه من بگم اگه حیران قلمنده شو قنده اقلی بزده بالر چه تلگه امتخان بو مستن آلدن قنده در تاب شرب کین شو تابشیرگان نرسیده امتحان رو اوتماسن کرر که من شونو هیچ عقلم که سقدرام میپن. نمی دیگر. نش بون ارسال سرتیفیکات اولان استاندارده. اولارده استاندارد اوج بار. من میزان دو سوال بیاردم. میزان اول بار مه. مکتب تو بیتر گنن که او بیتر رو چه؟ شو کایس دور طلب لرگه جواب بیرده دیدیگم با حالی دیگم میار. اولارده میاره بار. ular o'ziga qabul qilayotgan studenti kasbga qarab me'yorini qo'yib qo'ygan shuni topshiradi bo'ldi ular savol qilmaydi imtihonni oldin ham topshiradi imtihonsiz o'qishga qabul qilinadi davlat ta'lim standartida o'shani 100% o'tdi mana 100% nima deydi bitiruvchilar hammasini o'tkazib berishyapti 100% o'qituvchilarimizni lekin hozir siz aytayotganingiz bo'yicha menimcha boshlang'ich sinfda fanlar o'tilsa ham yuqori 5 sinfdan boshlab aynan o'sha matematika ingliz tili yoki o'sha ingliz tili kimyo o'sha nima deydi kim bo'lishiga qarab bitta fanni tanlab o'sha yo'nalish bo'yicha ketish kerak bo'ladi boshqa fanlar kerak bo'lmay qoladida unda u masalan 18 ta fan bor maktabda 18 ta fan bor 18 ta fanni bola o'zlashtirishi siz aytayotgan narsa to'g'ri kelmaydi manimcha hop endi bu narsaga tezda nima deydi ozgina muddat ichida erishib bo'lmaydi buni ho'p mana savol sizga mana tarix fanini o'qiydi yuridistikaga topshirayotgan bola nechta fandan imtihon topshiradi 3 ta fandan topshiradi ho'p tarixdan ingliz tilidan topshiryaptimi yo'q o'sha demoqchi bo'lganim mana narsada standartda ta'lim vazirligi bergan ta'lim oliy ta'lim beradi o'rta ta'lim u og'irlik qilmaydi u qo'shimcha dunyoqarashni rivojlantirish uchun bizlarda ta'lim agar to'g'ri yo'naltirilsa bizni bog'la endi o'sha yo'nalishga ko'proq urg'u berish kerak demoqchiman ulardan ancha kuchliroq darajada bo'ladi chunki faqat yo'lini topolmayapmizda shu yo'nalishni qo'yish uchun urg'u berish kerak masalan o'sha topshirilgan 3 ta fanmi 3 ta fanga demak urg'u berish kerak degan narsa kelib chiqyaptida biz ham chuqurlashgan ta'lim maktablarda yo'lga qo'yilgan masalan aniq fanlar yo'nalishi bizani ta'lim muassasamiz aniq fanlar matematikani o'qiydi fizikani o'qiydi ingliz tilini o'qiydi yo'nalish qilib olgan lekin bu bolalarni ximiya biologiyasi haligi aytganlaridagi kuchli emas bola o'ziga yo'lini tanlab olgan o'qiydi ximiya biologiyani lekin matematikasi kuchli test bersangiz 100 dan 100 ishlab chiqadigan bolalar bor mana bu bola institutga yo'nalishini tanlab olgan endi shuni nimasi yomon shu yaxshi endi bu chuqurlashgan sinflar tashkil etib turib qilganmiz masalan har bitta parallelda masalan 5ta bitta matematika sinfimiz bor 7ta bitta 6ta ingliz tili bularni natijasi zo'r lekin bizani asosiy narsamiz hozir urg'u nimaga berish kerak ota onasi ahamiyat beradiganlar o'quv kursiga ham olib boryapti kuchli o'qituvchini ham topyapti o'qityapti ahamiyat bersa ozgina harakat qilsa bolani o'zida bo'lsa u bola bilimi yaxshi lekin bizni asosiy qatlam bilan ishlaymiz bizni umumiy aholi soni bilan ishlaymiz hamma ota ona ham bunaqa ahamiyat berolmaydi haligi aytgandek uni moddiy tomondan ta'minlab berolmaydigan ota onalarimiz ham bor masalan o'quv markaziga yuborolmaydigan hop bularni motivatsiyasini qanaqa qilib qolamiz hamma narsa qilib ko'ryapmiz bolani o'qiganiga medal ham taqib qo'yyapmiz unga maqtov yorlig'i ham qilib beryapmiz sovg'a ham qilib beryapmiz taqdirlayapmiz nima qilsak qilyapmiz lekin bitta narsa agar bolalarimizni o'qisa natijaga erishishini hech qanaqa tanish bilishsiz oliy o'quv yurtiga kirishiga ishonsa qolgan bolalar ham o'qishni boshlaydi to'g'ri chunki sinfdan sinfga o'tkazyapmiz yaxshi o'qiyaptimi yomon o'qimayaptimi xuddi haligi narsa bolasi imtihondan o'tolmasa telefon mani bolamni bahosini to'g'irlab qo'ying qachonki shu narsalar yo'qolsa hozir ham bor hozir ham bor bu narsa bu bo'lgan va bo'ladi ham agar shu narsaga chek qo'yilsa bolalarimizni sinfdan sinfga o'tayotganda haqiqiy bilimi bilan o'tib turib institutga kirsa mana motivatsiya bolalarga oldingi yilgi oliy o'quv yurtiga kirganda ballarni past bo'lishi ozgina motivatsiya berdi hozirgi kunda 10-11 bolalari o'qishga tushdi hammasi ham emas lekin har holda nisbatan o'zgarish bor jamiyatdagi bizni fikrlashi o'zgarganimizda ota onalarni umuman bolani fikrini o'zgartirganimizda ta'lim sifatiga
demak ahamiyati ham oshadi, sifati ham oshadi. Qachonki bola o'qisa, natijaga erishishini bilsagina ta'lim sifati. O'qituvchi zo'r o'qituvchilar bor. O'rtachasi ham bor. Bolani eplolmaydigan o'qituvchi ham bor. Endi u tabiatan iqtidorli ustozlar bor, qobiliyatli, hayot davomida tajriba orttirib dars o'tadigan o'qituvchimiz bor va o'sha jamoani o'ziga qaratib ola olmaydigan psixologik jihatdan malaka oshirishga muhtoj o'qituvchilar ham bor. Ular yoshlar. Hali yetgandek menga bir ota azgina nima qildilar? Erkak kuchli zo'r matematik o'qituvchilar bo'lsa dedilar, men aytdim, kuchli matematiklar otaxon ular moliya institutiga kirgan, ular narxozga kirgan, ular pedagogika universitetiga matematika o'qituvchisi bo'laman deb yigitlarimiz o'qishga kirmadi. Markaziy maktabda ishlayapti hozir, bilasizmi? Ha, ular chunki kuchli matematik bo'lganidan keyin maktabga o'qituvchilikka kelmaydi. Mana hozir shu bizi bular bilan ozgina hamkorligimiz bor. Mana yigitlar taniyman hammaligini, men aytdim, siz o'qituvchingiz kelib menga matematikadan dars bera olaydimi desam, bizani bolalarimiz pedagogika universitetini bitirmagan. Siz olish imkoniyatiga ega emassiz. Chunki biz pedagogika bitirmagan, o'qishga ishga ola olmaymiz. Bularda dars beradigan o'qituvchilar asosiysi pedagogika universitetini bitirishmagan. Bular Westminster bitirgan, Singapurni bitirgan, boshqa universitetni bitirgan. Domlalar o'quv markazlarida asosan faoliyat yuritadi. Olib tashlash kerakdir balki. Qolib ketib qoldi. Bitta narsa. Hozir to'g'ri endi fikrlar mana shunaqa rang-barang bo'ladi-da. Marhamat. Bali. Haqiqat oddiy bo'ladi. Hozir bitta narsani oxirigacha olib bormadik-da, mana siz aytdingiz. Mikrofonga gapiring iltimos. Mutaxassislik bo'lmaydigan bo'lsa agar, unda nima deydi? O'qituvchilikni qanaqadir nima deydi? O'qituvchilikka nisbatan bir hurmatsizlik ham bo'lib qoladi-da bu. Yo'q. Qarang, kim o'qituvchi bu? O'qituvchi bu diplomi bor, mutaxassisligi bor odam emas. O'qituvchi bilim yetkazib berib, shu sohaga mehrini, ya'ni o'ziga bo'lgan ishonchini orttirib beradigan odam o'qituvchi. Diplom bo'lmasa ham lekin o'qituvchi qila olasiz. U faqat o'qituvchi bitirdi, o'qituvchi emas. Kim bitta narsa qolib ketib qoldi, mana muvofiqlashtirish masalasida. Mumkin bo'lsa shunga bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Ustozimiz gapirgan gaplariga. Chet el nimaga rivojlanyapti degan savol bor. Nimaga rostdan rivojlanib ketdi? Ha, mana sababi bittasi. Mana vaqt keldi. Ularda spesifik, ya'ni maxsus yo'nalish. Masalan, bizda 18 ta fan o'tiladi. Ular o'zi ma'lum bir yoshga yetgandan keyin, buni hammamiz bilamiz. Ular yo'naltiradi. Ya'ni 7 sinf deb olsak, misol uchun, 7 sinfdan u tanlaydi. Qaysi yo'nalishda beradi? U aniq bo'ladi, ertaga qaysi institutga kiradi, kim bo'ladi? U tanlaydi. Tanlagandan balkim oliy matematika kerak emas. Tanlagandan keyin uni yo'naltiradi. Matematika, fizika bo'ldi. Itil. Bizaga o'xshab boya aytganlarda qaysi institutda balkamroq bo'ldi, o'shanga topshirishim kerakman deb o'ylab yurmaydi, oldindan aniq bo'ladi. Marhamat, menga qo'shimcha qilmoqchi edim. Masalan, menga yaqinda ustoz keldilar. Ikkita ustoz oldim. Bittasi tatuvni bitirgan student yigitimiz, bittasi pedagogika. O'quvchilarimga pedagogika universitetini bitirgan informatika o'qituvchisi yoqmadi, qiziqtira olmadi. Aynan tatuvni bitir, lekin men uni ishga ola olmayman, chunki u pedagog emas. Ya, bu qanaqa nopedagog hisoblanadi. Lekin bor edi, qonun bo'yicha talab bor. Agar pedagog faoliyatini ana qilmoqchi bo'lsa, olmoqchi bo'lsa, albattaki pedagog deb anaqasi bo'lishi kerak. Lekin vazirlik tomonidan hozir aynan yuqori malakali mutaxassislikka imkoniyatlar yaratib beryapti. Qisqa muddatli tayyorlov kursimi, endi kvalifikatsiyasini oshirish deyilar. O'sha yerda o'qisa, avvalo kelsin o'qituvchi bo'lsa, nimagaki bayram to'g'ri tushuninglar-da, ingliz tilini zo'r biladigan odam zo'r o'rgatsa. Lekin ingliz tilini zo'r bir turib bolalarni ham ishlash balkim qobiliyat bo'lmasligi mumkin. Aynan o'sha qobiliyatlarni sal kuchaytirishda bu narsa yordam beradi. Mahoratiga ega emas deb, lekin masalan, texnika fanlariga ruxsat berilsa, hozir u narsa bo'ldi, matematika, fizika, informatika yechim topildi bu narsaga. Unaqa bojdan institutga kir, pedinstitutni bitir degan gap yo'q. Qayta tayyorlash qisqa muddatlida tayyorlab beramiz, shu orqali biz nima qilamiz. Marhamat, Sarvar aka to'g'ri aytdi, ustozimiz. Celta degan sertifikatlar bor, Delta degan sertifikatlar bor chetda. Ular 1 yil, 4 yil o'qimaydi, 1 yil ham o'qimaydi, ular 1 oy o'qiydi. 1 oy metodikani o'rganadi. Intensivniy kurs, ya'ni kuchaytirilgan. Ertalab soat 9:00 dan 5:00 gacha bo'ladi. 1 oy davomida bitiradi, sertifikat beradi, imtihonni oladi, yo'nash. U o'qitayotgan odam u banker bo'lishi mumkin.
lekin o'qituvchilikka mehri bor. To'g'ri. Bo'ldi. Bir oy o'qisin. A repetitorlar shunaqa-ku, nima deysiz? Repetitorlar shunaqa-ku. O'zini sohasini kuchli biladiganlar repetitorlik qilyapti. Buni ham tan olish kerak. Marhamat aka, nima qo'shimcha fikr? Birgina misol bilan aytishimiz kerak-da. Mana hozir butun bir O'zbekiston aholisi bizani ko'rib turibdi-da. Hozir mana yarim soat, bir soatdan beri biz fikr almashib, bahslashib turibmiz. Bu maqsad nima? Hozir gapirayotgan gaplarimizdan ko'rinib turibdiki, mana nodavlat, ya'ni xususiy maktablar to'g'risida ketadigan bo'lsa, xususiy maktablarda yaqqol ko'zga tashlanib turibdi. O'qishini xohlaydigan, farzandini kelajagini o'ylagan, uni aniq bir maqsad qilib qo'ygan ota-ona o'qitadi. U aniq. Lekin bir jamiyatni olib qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda butun bir masalan necha mingta maktab bo'ladigan bo'lsa, o'sha maktablarda har bitta ota-onani ham imkoniyat va shart-sharoiti yo'qdir. Lekin hamma ota-onalar ham masalan farzandini bugungi kunda o'qitish bilan bir qatorda ichida ishlatishga ham majbur bo'layotgandir. Shuni ham inobatga olish kerak. Hamma narsa mablag'ga borsa qoladi. Achchiq haqiqat bu. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ta'limda mana hozir mana Sarvar aka aytib o'tib ketdilar. Bor, aniq bilamizki, 4 oylik kurs bor. 4 oylik qayta tayyorlovdan o'tib turib, masalan, TATUN tugatadimi, Westminster'da tugatadimi, tayyorlov kursidan o'tsin, pedagog bo'laman deb kelsin. Ta'lim, mana xalq ta'limida, mana maktablar uchun bugungi kunda O'zbekistonning kelajagi uchun, yoshlar uchun o'z hissam qo'shaman desin. Kelsa imkoniyat shart-sharoitlar. Marhamat, hamma narsa baribir shu mablag'ga borta qoladi. Bo'ldi, men nazarimda nima, Finlandiyada odamlar kam ishlaydi deysizmi? 100% hamma ishlaydi, lekin har bir ota-ona haftasiga bir marta maktabga borib, bolasi bilan shug'ullanadi va oyida 2 marta yana o'qituvchi suhbatga chaqiradi. Siz aytayapsizki, yonidagi maktabga ota, butun umri mahalladan o'tgan ota yonidagi maktabga chiqmaydi-yu farzandi o'qiyotganga. Men aytmoqchi bo'lganim, imkoniyati yo'q emas. Ular juda ko'p ishlaydi. Mas'uliyatni his qilmaydigan ota-onalar mavjud. Balki endi xalq ta'limi bepul bo'lgandir, qadri yo'qdir balki bepul narsa. Bu kechirasiz, bu oylikni ko'paytirsa ota-ona boradimi? Bitta oddiy o'qituvchi sifatida gapiraylik, mana ta'lim sohasida ishlaymizda. Yuqorida juda ham ko'p e'tirozlar bildirayapti o'qituvchilarga nisbatan. O'quvchilarda qiziqish yo'q deymizda. Nima uchun chet el rivojlangan? Sababi chet elda tanish bilishchilik yo'q. Oddiy narsa, mana olimpiada deysizmi, bilimlar bellashuvi deysizmi, hattoki tanlovlarda juda ham katta rol o'ynaydi bu tanish bilishchilik. Hozir ham bor demoqchisiz-da bu? Nega yo'q? Bor bu narsa. O'sha narsani ildizidan yo'qotmas ekamiz, bizni O'zbekistonda ta'lim sifati hech qachon ko'tarilmaydi. Ana shu narsaga e'tibor berishimiz kerak biz. Rahmat, marhamat. Nima fikringiz? Endi sizni fikringizga yo bu hammasi asosli bo'lishi kerak-da. Mana o'sha Singapurda ham shu xavf bor ekan. Men qanday internetdan o'rgangan bo'lsam, shuni o'qib beraman. Все малыши получают одинаковые стартовые условия. Bolalarni hammasi boshlang'ich bir xil imkoniyatga ega bo'ladi. Maktablar, bog'chagacha ta'lim, не делятся на элитные и не элитные. Hammasiga bir xil berar ekan. Lekin 11-12 yoshda проводится глобальное тестирование, организуют его англичане, лучшие в мире специалисты по определению уровня интеллекта, так что сингапурские родители не могут воспользоваться своими родственными и другими связями, чтобы повлиять на результат. Ана Англиядан чакырар экен. Хеч ким таасир кыла алмайды. Моя бу айткан табиий танлоо. А бу энди хаммаси телефон аркылуу болса, а? Жори кылышыбыз керек-да. Умуман оша qanaqa tanlov bo'ladi, qanaqa nima bo'ladi, o'quvchini o'sishiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan holatlarni biz yo'qotishimiz kerak. Oddiy mana bilimi bor o'quvchi olimpiadada o'rin ololmagandan keyin albatta o'rin ololmagandan keyin nima bo'ladi? Uni qiziqishi o'z-o'zidan yo'qoladi-da, keyingi gal uni yana olib o'z shug'ullanaman desangiz qabul qilmaydi, u bola xohlamaydi. Chunki mana borib nimaga erishdim deydi. Haqiqat yo'q degan tushunchalar bor. Savollarga men boshqa ekspertlar bersin nashr. Birinchi boshda gapirdi. Marhamat, javob berib olsinlar. Javob berib olsinlar. Biz o'qituvchilarni shaniga, ularga ta'zim qilamiz. Muammolar haqida gapiryapmiz. Tizimli muammo. Marhamat. Boshida xususiy maktablar to'g'risida mana Ulug'bek to'g'ri gapirdilar. Hozirgi kunda har bitta ota-onani xususiy maktabga berish balkim imkoniyat yo'q. Hozir gap maktablarni xususiy qilishda emas. Xususiy maktabni qilmoqchi bo'lgan
talabgorligi imkoniyatlar yaratib berish. Mana ochiq gapirishimiz kerak, 84 ta maktab bor deyotganimki, hozir 10 mingtan ichida 1% ni ham tashkil qilmaydi bu narsa. To'g'ri. Bar bilan bu oshib ketgan darajada ham 2-3% bo'lishi mumkin mashinalarning ichida. Lekin o'shandan ham vazirlik tomonidan o'sha tizimga kirilayotganda o'sha yashayotgan kam ta'minlangan oila vakillari, iqtidorli bolalarga kvota ajratib berilyapti. Nimagiki ular ham o'sha xususiy maktab degandan keyin sal imkoniyat balki yaxshiroq bo'lar. Sal mablag'i bor o'shaniqlari ta'sischilar o'sha imkoniyatlarni sal yaxshilashga pul tikishadi va hokazo va hokazo. Ikkinchi masala, mana hozir endi olimpiada va hokazo deb korrupsiya deyilyaptiki, bu illatlar bor. Bu yo'q emas-ku, lekin mana hozir oxirgi paytlarda juda ham bunga katta urug'i berilyaptiki, shuni oldini olish. Olimpiadani ham anaqalarini yo'q tashlash kerak, imtiyozlarini. Har bitta bu o'qidimi, imtiyoz bo'yicha bo'ladi. Lekin mana hozir bitta narsani aytaman. Bor degandachi faktlandam gapirish kerak, bu bizni yo'q deyotganimiz yo'q. Lekin hozir juda ham katta harakat bo'lyaptiki, eng asosiy mana shu korrupsiya illatini ta'lim sohasidan, faqat xalq ta'limi, ta'lim sohasidan yo'q qilish. O'shanda O'zbekistonning rivojiga ancha bizga hissa qo'shgan bo'lar deb o'ylayapmiz. Rahmat. Men hozir bu o'qituvchi assalomu alaykum, Yunusobod tumanidanman. Shu fikringizga men qo'shila olmayman. Sabab, masalan, bizani o'zimizdan Yunusobod tumanidan misol qilib olgan bo'lsak, bizda aynan shu bilimli bellashuv olimpiada doim shaffof bo'lib o'tkaziladi. Ayniqsa keyingi yillarda bu narsa juda shaffof o'tkazilyaptiki, hattoki mayli maktab rahbarlari orada ko'rib chiqib yurisin, lekin bolalarimizni o'zini fikriga ega bilim darajasi yetarli bolalarimiz hozir bizda olimpiadalarda bellashuvlarda o'rin olishyapti. Men lekin bu bilmadim sizning fikringizga qo'shilaman, chunki hozir unaqa tanish bilish, buna korrupsiya degan narsaga bu narsaga yo'l qo'yilmayapti. Va bu borada yana aytib o'tmoqchi bo'layotganim, yo'q, siz o'zingizni maktabingiz. Bu o'qituvchi o'zi hayotda ko'rgan narsani gapiryapti. Siz o'zingizni maktabingiz haqida gapiryapsiz. Men emas, tuman misolda shaffoflikni men ko'zim bilan ko'rib turibmiz. Chunki aynan shaffoflik bo'yapti bo'ldi. Keyin albatta shu bilan birga yechimiz kerak. Hozir ko'proq biz hozir o'qituvchilik etyapmiz, qaratyapmiz, motivatsiya yo'q, berilmayapti. Yo'q. Bu siz bizni aytayotgan natijaga birdan chiqib erishib qolmaymiz. Hozir mana o'qituvchilarga e'tibor berilyapti. Ularni, demak, oyligiga oshiryapti. Ularga ortiqcha qog'ozbozlikdan ajratilyapti. Bu o'z-o'zidan o'qituvchining ishlashiga, yaxshi ishlashiga, o'zini ustida ishlash uchun turtki beryapti. Bundan ko'z yumishimiz kerak emas. Va shu bilan birgalikda hozir yuqorida aytib o'tganimizdek, ota-onalarimizni to'g'ri tarbiya bera olishimiz kerak. Eng katta bizani nimamiz shu? Fojiyamiz. Sabab 11 ota-ona bir kuni bo'lmaganda bir yarim soat daqiqasini bolasi bilan suhbatlashish kerak. Bizda ular faqat moddiy tarafdan ta'minlab berishyapti. To'g'ri. Yedirishyapti, ichirishyapti. Lekin bolani ma'naviy o'sishiga, boshqa qilishiga baribir oiladan boshlanadi. O'sha kitobga e'tibor berilyapti. Bu bejiz emas. Kitob o'qish ota-onadan kerak boshlanish kerak. Va shu namuna bo'ladi. Quch uyasi ko'rganini qiladi baribir. Agar ota-ona ham birorta bir badiiy kitob asari varolasa, o'qisin ular. Va bolani oldiga suhbat jarayonida maqsadlarni qo'yishi, olishi o'rgatsin. Va bu hamkorlikda bo'ladigan jarayon. Bu faqat o'qituvchi bilan emas. Bu aytayotgan ta'lim moddiy xususiy ta'limga hamma ham imkoniyati yo'q. Chunki berishga. Ya, sizga savol qo'yaman. Nimada mana xususiy maktablarda natija bor-da? Shuning uchun boryapti odamlar. Nimaga? Endi yana bitta narsa. Xususiy maktablarimizni, uzr, xususiy maktablarimizni kirib borsangiz, moddiy texnika bazasi kerakidan ortiqcha darajada. Bizda etap-metap qilinyapti shu narsa. Masalan, har oddiy dars bo'lish kerak emas. Masalan, aktivdan foydalansin deyilyapti. Maktablarimizda hozirgi kunda tahlil qilib o'rganildi. Mana masalan, shaxsan bizning mening maktabimga kompyuterlar bilan ta'minlandi. Etap-metap ta'minlab berilyapti. Hozir endi bu hozir kompyuter bilan ta'minlanish ham texnologiya bo'lib qoldi. Bundan murakkab yaralashib ketganing allaqachon. Va bu orqali, yo'q, siz va bu orqali o'qituvchi xonasida o'sha yetarlicha moddiy texnika bazalari bo'lsa, o'qituvchi uchun foyda ishlatadi. U orqali darslarni sifatli o'tishga harakat, uni ustida tayinlaydi mavzularni ustida. Bularda har bitta xonalarda yetarligidan ortiqcha sharoitlari bor. Hamma ham bera olmaydi xususiy. Xususiy maktablarda hozir gapiryapmiz-da. Hozir qarama-qarshi qo'yib, hozir fikrlari bor, e'tirozlari. Qo'yish shu narsani kechirasizlar-u, bu narsa bu ma'lumot
hamma hududga tegishli deganim emas. Endi borda shunaqa joylar. Eminni men ishlayotgan hududga tegishli ham deganim emas. O'quvchilar bilan gaplashsangiz, qaysidir hududga borsangiz, o'quvchini e'tirozi borda shu narsaga. Agar o'sha narsa yo'qolmasa, o'sish bo'lmaydi, bolada qiziqish bo'lmaydi degan ma'noda gapirdim bu narsani. Endi hozir hamma joyda yo'q, hamma joy olam Guliston desak ham noto'g'ri bo'ladi-da shu narsaga. Yo'q. Xususiy maktabni mana sifatini aytadigan bo'lsak, xususiy maktab bitta auditoriyada necha nafar o'quvchini qamrab oladi? Mana birinchi masala. I bugungi kunda umumta'lim maktablarimiz necha nafar o'quvchini qamrab olyapti bitta o'qituvchi? Mana shu birinchi. Men aytmoqchimanki, 20 nafar, 25 nafar standart bo'ladigan bo'lsa, o'sha 25 nafar bolaga dars berish boshqacha, 30-40 nafar bolaga dars berish boshqacha. Uni ham farqi bor. Marhamat, savol. Men savolga javob. To'g'ri, zo'r, yaxshi. Ya'ni juda yaxshi savol bo'ldi. Xo'p, bu degani yana bitta taklif, bizga xulosa qilishimiz mumkin, ustod mas'ul odamlar, mas'ul shaxslar ta'limga davlat tomonidan shu o'qitilish odamlarni sonini, o'quvchilar sonini, demak, kamaytirish kerak. Yaxshi, menimcha yechim. Endi ikkinchisi. Hozir bitta narsa, qarang, mana hammaga anaqa ta'kidlab o'tdi, bu yerda hamma o'qituvchilar hurmat qilamiz, rahmat. Innovatsiya xususiy maktab emas. Bitta o'qituvchini ochdik, hali ota-onaga kelamiz, ota-ona ham bor bu yerda. Lekin ana savol bor. Hali o'zimizda xalqda bor, tuxum birinchi foyda bo'lganmi, tovuqmi? Ya'ni ota-ona aybdor desa, ota-ona o'qituvchi aybdor. O'qitma, bir-biriga tashlaydi. Ha, mana. Endi bu mavzuga hozir biznesdan keladigan bo'lsa, mahsulot chiqaruvchiman, sotib oluvchisizlar. Siz kelasiz, qachonki mani mahsulotim yaxshi bo'lsa. To'g'ri. Pulni qayerdan bo'lsa ham topasiz. Nonga pul topolmaysiz. Harakat qilinadi. Odam agar biror narsani muhim deb topsa, u narsaga harakat qiladi. Qayerdan bolaga investitsiya kiritish kerak. Endi ta'lim masalasi bo'yicha hozir innovatsiya bizga umuman, masalan, kerak emas demayman, lekin u darajada ahamiyatga ega emas ta'limda. Masalan, oldin qaraymiz, Amir Temur bobolarimiz, Imom al-Buxoriylar, Termiziylar, ular ustoz bo'lishgan. Ularning saviyasi Samarqandda oladigan bo'lsa, bizda o'zi hamma biladi. Ularning saviyasi western deymiz, ya'ni g'arb mamlakatlaridan 100 yil biz hozir Amerika bilan qancha farq qilsak, xuddi shunaqa farq bo'lgan. To'g'ri. Endi bu nimadan ta'kid? Ya'ni o'qituvchi. Yana bir marta o'qituvchiga qaytib keladi. Mas'uliyat bilan o'qitayotgan narsasini o'zi uchun o'qimasligida. Bu hamma o'qituvchilarga emas. Lekin bor, guruch kurmaysiz bo'lmaydi dedik. Lekin kurmay ko'p bo'lsa, qop guruchga to'lami, kurmaygami? Ha, biz hozir yengilroq qopni ko'tarib yuribmiz-da. Qo'pol qilib aytgan. Guruch ichida kurmay bo'lib yurishga qo'yayotgani yo'q. Voy o'zingiz aytdingiz. Mana davlatimiz rahbarini ishlayotganlarni 24 soatni ko'rib, hammamiz shunga qarab harakat qilamiz dedik. Hozir ustozga yaratilayotgan shart-sharoitlar ustozga qilinayotgan e'tibordan men o'ylaymanki, bironta ustoz hozir harakat qilmasdan o'z ustidan ishlamay qolmayapti. Hattoki xalq ta'limini vazirligidan tortib, barcha ta'lim rahbaridan tortib, boshqa vazirliklar ham mana shu rahbar kadrlarni yetishtirishga, bularni boshqatdan har birini menejer, lider bo'lishi uchun alohida kurslar ochib, o'qitishni boshlaganiga ham ancha bir 3-4 oy bo'lib qoldi. Bitirib sertifikat olayotganlar bor. Hozirgi biza natijani mayli 50%dir siz aytgandek 70-80% bizlarning maktablarni o'sha o'zimizning davlatli maktablarimizni natijasini oddiy misolda sizga o'xshagan sayragan bulbullar davlatimizni boshqarayotgan menejer tadbirkorlarni yaratdik. Lekin hali xususiy maktabning natijasini yana 5-10 yildan keyin ko'ramiz. Xususiy maktabda men 4 ta bolam bo'lsa, o'zim farzandim. Bitta farzandimni kuchi yetyapti. 2 ta bolasini olib borib 2 milliondan to'lab o'qitishga. Lekin Xalq demokratik partiyasini birinchi oldiga qo'ygan maqsadi ijtimoiy yordamga muhtoj xalqqa qatlamini, farzandi qatlamini yonini olish. Shunda oilalarimiz borki, u 2 million emas, farzandini maktabga olib kelish uchun unga ba'zi sharoitlarni yaratib berishga kuchi yetmaydi. Shuning uchun ba'zi baribir ham o'rtada raqobat bo'ladi. Hozir endi milliardlar, boyagi millionlar pulni to'yga yig'ib, boyagi sarpoga yig'ishdan o'rniga endi farzandga investitsiya kiritish kerak. Hozir xalqimiz ham chiqarayotgan talablardan 2018 yilgi oliy ta'limga olingan imtihonlarning shaffofligini ko'rib, hamma qimillab qolgan. Har bir inson
ko'rib o'tirdi bolasi qanaqa qilib imtihon topshirayotganini. Ye bolam endi o'qishing kerak ekan. Talab boshqacha bo'lib qoldi. Haq mana hozir to'ppa-to'g'ri aytdilar. Yunusobod tumanida qanaqa qilib shaffoflik bilan bilimlar bellashuv bo'lsa, oddiy Yakkasaroy tumani ham aytdi. Agar rayonda birinchi o'rinni olsa bola, haqiqat bilan olsin. Boshi bilan javob beradi. Shaharga chiqsa ham o'rinni olsin dedi. Shaffoflik ancha haqiqatdan oldiga ketib qoldi. Oldingi davrlar qopga endi darro chiqmaymiz bunga. Darro ertaga natijaga erishmaymiz. Rahmat. Eng ko'p kutirib o'tirishga rahmat. Ekspertlarimizga ham so'z beraylik, fikrlar bo'lsin. Hurmatli boshlovchi, men Bo'stonliq tumanidan Husanov Abdumutal, tarixchi sifatida bitta narsaga achinamanda. Nima uchun Osiyoda, Markaziy Osiyoda bir paytlar yetishtirib bergan olimlarimiz qayoqqa ketdi? Nima uchun bu bizni chiqarib kelayotgan kadrlarimiz, mana shu vatanimizdan chiqqan kadrlar nimaga Yevropaga olib ketdi? Ana endi tarixga qaraylik-da. Ular qanday o'qitgan edi? Qanday e'tibor bergan edi? O'qitish metodikasi qanaqa edi ularni? Va ularning kvalifikatsiyasi qanaqa edi? Buni hammasiga e'tibor beradigan bo'lsak, haqiqatdan ham eti sizniki, suyagi bizniki degan gapga juda katta e'tibor berishimiz kerak. Qat'iy bo'lgan juda. Bu qat'iy bo'lgan. Ota-ona ishi bo'lmagan bolani olib kelib tashab, mana tugunini qo'liga berib, mana eti sizniki, suyagi bizniki. Bola qanday bo'lib chiqdi? Mana butun dunyoga tanilgan qancha ustozlarimiz chiqdi, mutafakkir olimlarimiz. Endi hozir biz maktabga kelaylik. Maktabga keladigan bo'lsak, o'sha vaqtga taqqoslaydigan bo'lsak, o'quvchilarimizning sog'lig'i qanday hozir? Qanaqa sog'liqda? Biz nima uchun o'quv yiligacha o'quvchini tibbiy ko'rikdan o'tkazmaymiz? Nima uchun u o'quvchi yilning yarmida tibbiy ko'rikdan o'tadi yoki bo'lmasam yilning yarmida bir 10-15 kunga davolanishga ketadi? Endi o'quvchi sog'lig'i bo'lmasa, uni qanday eshitishi, qanday saqlab xotirasi, ko'rishi va o'zini tutib o'tirish qobiliyati bo'lmasa, qanday qilib o'qituvchidan u oladi? Qanday qilib ustozdan oladi? Bu bir ustozga keladigan bo'lsak, boyagi davrda ishlayotgan o'qituvchilarimiz qoniqmasdan boshqa sohalarga ketdi. Boshqa noiloj pedagoglarimiz ularning o'rnini bosdi deylik. Mayli, bularni hozirgi kunda mana maqsadimiz birinchi o'ringa ko'tarilayotgan narsa ekan, bu narsa filtrlash kerak. Malakasini oshirish kerak. Malaka oshirishni o'zini sifatini oshirish kerak. To'g'ri. Mana men hozir malaka oshirishdaman. 3-chi marta men bilishimcha joy o'zgarilishi. Sharoit yo'q. Talabga javob beraman. Sharoit yo'q, 60 kilometrdan kelyapman. Ertalab 5:30 da turaman, soat 9 ga yetib kelyapman. Endi arang dars o'taman, uyga qochaman, yana 60 km. Kechqurun boraman, osh ovqat yemayman, yotaman yana boyagi. Ha, oldin bo'lar edi o'sha pedinstit qarshisida yotoqxona. Tushlikgacha o'qir edik. Undan keyin borib yotar edik. Joy mayli, siz davolanar edik. Davolanar edik. Bibliotekaga, boshqaga bemalol vaqtimiz bo'lardi. Yana 4 kishi kechqurun birga o'tirib dars qilar edik. Qani sharoit 5 yilda bir marta o'qituvchi kelsin, maza qilib ham dam olsin. Ham tibbiy o'sha o'zini sog'lig'ini tiklasin, ham o'zini boyagi innovatsion yangiliklarni shu yerda olish kerak deb o'ylayman men. Mana shularga jiddiy e'tibor berishimiz kerak. Rahmat bek. Bitta narsada. Rahmat aytdim. Aytinglar. Marhamat. Yechimga keladigan bo'lsa, gap o'zi o'qituvchilarga burilib ketdi, noto'g'ri bo'ldi. Bor hozir bizdan vaziyat umuman ta'lim tizimini tubdan o'zgartirishdi. Bolaga bo'lgan munosabatni o'zgartirishdi. Meni fikrim o'zim ongimiz ota-ona o'zgarmaguncha o'qituvchi o'tsa bolani ikki dunyoda odam qilolmaydi. Ha, o'qituvchi ota-ona uni maktabga borib nechinchi sinfda o'qishini bilmaydi. Lekin Amerikada har haftada borib 3 kun yashaydi ota-ona. Ular ham lekin bizdan zo'r ish qiladi. Bizdan vaqti kam emas. Xo'p, masalan, yechim. Bor edi. Mana shu munosabatni o'zgartirish kerak. Biz aytayotgan Singapur yo Koreya, biz havas qilayotgan davlatlarga biz yetishishimiz uchun birinchi o'rinda o'sha oilaviy muhitdagi, ya'ni tarbiyani ham o'zgartirishimiz kerak. Buning uchun mana fikrim endi ota-onani ham qanaqadir bir mahallalarda ota-ona institutini yoki ota-onalar uchun maxsus darslar tashkil qilish kerakmi? U anaqada bor, qog'ozda bor, amalda yo'q, o'shani amalda qilish kerak. O'sha o'qituvchiga qarshi nima deydi?
to'g'ri fikr, qarshi emas, to'g'ri fikrni bildirishi, bolani to'g'ri so'zlikka o'rgatishdi. Hammasini ota-onani ham tarbiyalash kerak. Rahmat. Deb o'ylayman. O'zi boradimi, qidirib mana siz aytgan farzandlarini otalar ham boradimi har zamonda? Mana onaman, mana ham boraman. Yo'q, o'zi boshqa ota-onalar boradimi? Boradi, ota-onalar e'tiborli. Biz ota-onani ham 100% biz nima deydi? E'tiborsiz deya olmaymiz. Hamma bolasini yaxshi inson bo'lishni xohlaydi, yaxshi o'qishini xohlaydi, farzandining orqasidan rahmat eshitishni xohlaydi. O'sha yerga harakat qiladi. Rahmat, endi bir mavzu bo'yicha sal xulosaviy bir yechimlar bo'lsa, ekspertlar o'zlariga ta'kidlab o'tsa, o'zi hamma aytilayotgan muammolarni hammamiz yaxshi tushunib turibmiz. Ta'kidlashni hojat yo'q. Hammamiz harakat qilyapmiz. Prost bitta narsa bor, oddiy narsa, shu mas'ul xodimlarga yuzlanmoqchiman. Ya'ni tizim o'qituvchi dedik. Xo'p, o'qituvchi insonni sal turtki berib turish turadigan bitta tizim bo'lish kerak. Masalan, komissiya bor. Komissiya boradi, ko'p eshitganmiz. Hozir unaqa emas turu, lekin komissiya boradi maktabga. Ular bilimni to'g'risi tekshirmaydi. Xo'p. Ular o'sha o'qituvchi bilan gaplashadi, bolalarni ko'radi, maqsad boshqa-da. Xo'p, hujjat, mana shunaqa narsalar. Xo'p, qog'oz tekshirish. O'qituvchining qiladigan ishi hujjat to'ldirish, dalada paxta terish, daraxt oqlash o'qituvchining vazifasi. Lekin kechirasiz-u, o'sha hozir deyapsiz siz. Bunga qancha vaqt o'tgan yil ham paxta terganmiz, to'g'rimi? Lekin biz hech qaysi mavzuni qoldirib ketmaganmiz. O'sha paxtani terib kelib qop ketgan mavzularni uyimizga chaqirib bo'lsa ham, darsdan keyin qolib bo'lsa ham o'qitganmiz bolalarni. Oddiygina o'qituvchi bo'lsam ham masalan, lekin meni bitta e'tirozim bor. Bu yana ota-onaga borib taqaladi. Men o'zim oddiy o'qituvchi sifatida meni fikrim avvallari biz ota-onamiz bilan o'tirib televizor ko'rmasdik, seriallar ko'rmasdik. Balkim o'sha televideniyadagi ko'rsatilayotgan seriallarni cheklash kerakdir balkim. Rahmat. Milliylikka e'tibor qaratish kerakdir. Bola oiladan tarbiyalanadi. Biz ham tarbiyalaymiz maktabda. Hayotini asosiy qismi oilada, bir qismi biz bilan birga o'tadi. Avvallari masalan, nima uchun biz ota-onamiz oldida serial ko'rib o'tirmaganmiz? Parda bo'lgan. Ana o'shanda o'qituvchi bilan o'qituvchi bilan o'quvchining o'rtasida ham parda bo'lgan o'sha paytda. O'qituvchiga bo'lgan hurmat yuqori bo'lgan. Hurmat bo'lganligi uchun o'qituvchi bergan bilimni yaxshi qabul qila olgan o'quvchi. Menimcha mana shu narsalarga ta'sir qilyapti deb o'ylayman. Hozir men bu kishini qo'llab bir ikkita o'zi ibrat, misol, xulosa bor. Biz velosipedni qayta kashf etmasligimiz kerak. Olimlar yozyapti, nimaga Xitoy bugun shiddat bilan rivojlanib, hamma sohada mo'jizaviy ko'rsatkichlarga erishyapti. Chunki xitoylik o'quvchilarning ota-onalari yevropalik o'quvchilarning ota-onalariga qaraganda 10 barobar ko'p bolasiga e'tibor berar ekan. To'rt ob kelsa deyapti, fojia bo'ladi. Oilada deydi, hamma qolib shu matematikadan 10 ta qo'shimcha olib 5 ga erishar ekan. Mana xulosa. Yoki Singapurda ertalab 8 da boshlanib dars, kechqurun 7:30 da tugar ekan. Mana yana nima kerak? Qanaqa qo'shimcha misollar kerak? Ota-onalar so'rayaptimi-ki, mana hozir meni ko'rib turibdi ko'pchilik ota-onalar. Bir kunda yarim soat vaqt ajratib, sen bugun dars jadvaling bo'yicha tayyorgarlik ko'rdingmi ertangi kunga? Yo'q, vaqt ajrata olmaydi. Ularni asosiy vazifasi qorin to'qlash. Rahmat, bizga e'tibor beryapsizda, bir og'ib ketib qolamiz, hamma so'raydi deb. Hamma so'raganda natijalar boshqacha bo'lardi. Qaysi ota-ona e'tibor bersa, o'shani bolasi yaxshi. Rahmat opa. Mana shu masala avvalambor. Yo'q, to'g'ri aytayapsiz. Men ismim Sarobek Sadullayev, mana Davlat suv sheriklik boshqarmasida. Endi qarang, mana shu masala bo'yicha ikkita misol keltirib beraman-da. Ota-onalar bilan to'g'ri aytayaptilar-da, chunki ota-ona bilan o'qituvchining orasida, bolaning orasida uzilish bo'lib qolganda, ota-onalar bir ikkita gap bo'ldi, telefonga qarab turib, juda ham ko'p vaqtin telefonga bag'ishlaydi, lekin bolaga e'tibor bermaydi. Bag'ishlamaydi, bu bor gap. Moskvada mana eng katta loyihalardan biri, biz yaqinda seminarda eshitib qoldik, Moskvada davlat suv sheriklik asosida bitta katta loyiha joriy etilganda, butun Moskva shahridagi hamma maktablarning ichiga kamera qo'yilgan. Kamera qo'yilganda, kamerani hamma videozapislar ovoz bilan hammasini saqlaganda olib qo'ygan. Qachonki ota-ona ustozlarning ustiga kelganda, maktab direktori yoki o'qituvchisi chiqib turib, mana videozapisni ko'rgan. Haqiqatan nima bo'ldi?
ota-ona ko'pincha bolaga ishonib turib kelib o'qituvchilar bilan janjal uyushtiryapti-da. Bu narsani oldini olish. Endi bizada endi masalan bog'chada shu narsa joriy qildi yaqinda prezident. Ana endi qarang, agar kameraga mana masalan ko'p maktablarda imkoniyat bo'lmasligi mumkin. Lekin mana Toshkentning o'zida, Olmazor tumanida o'rganish natijasida bir narsani topdikki, o'qituvchilar, direktorlar o'sha janjal ota-onalar tarafdan janjal ko'payib ketgani sababli ota-onalarni hammasini yig'ganda guruhlarga bo'lganda hammasini keyin darsga kiritib qo'ygan. Har bir ota-onani bir sinfxonaga darsga kiritganda o'qituvchilar bilan bolalarni orasida, ya'ni o'qituvchilar qanchalik qiynalayotganini bolalarga dars berish, tarbiya berish jarayonida. O'sha narsalarni ota-onalar ko'rgandan keyin maktabda ota-onalarning e'tibori o'sha maktabga bo'lgan, o'sha ota-onalarning bolalarga bo'lgan e'tibori kuchayib borgan. Bu narsani endi men prosta hozir bu yerda ham xususiy, ham davlat maktablarida mana shu narsani prosta aprobatsiya sifatida joriy qilib ko'ringlar. Ota-onalarni olib kelib o'tkazib qo'yinglar darsda. Darsda nima bo'lishini ota-ona ko'rsin, o'shanda uyiga borganda bolasidan nima talab qilishni biladi. Mana shu joyiga qo'y, bitta komment deymiz. Bitta sharh berib o'tkazing. Vaqtimiz ham yo'q. Xo'p, buni kim nazorat qiladi? Ya'ni mas'ul boshqarma nazorat qilishda muammo yo'q. Hozir bitta narsa qilinyapti, bitta narsani qilishimiz kerak, ahamiyat berishimiz. Ko'p gaplar bo'ldi, ko'p fikrlar bildirilyaptiki, bitta taraf xalq ta'lim tizimida ishlayotgan xodimlar, ayniqsa o'qituvchilar o'zini kasbini hozir anaqalari nima deyiladi? Fidoilari. Yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radi, ko'pchilik shunaqa. Endi mana savolingizga javob beradigan bo'lsak, faqatgina davlat kuchmi? Davlat hozir juda katta e'tibor beryapti. Davlat xususiy sherikchilik bo'lsin, qanaqadir imkoniyatni yaratib beraylik. Lekin hozir har bitta maktabni mas'uliyatini oshirib, har bitta maktabni qoshida hozir kuzatuv kengash tashkillashtirilyapti. Kuzatuv kengashga vazirlikning odami yo'q. Ota-onalar, faol bitiruvchilari va hokazo va hokazo. Ertaga maktab faoliyatiga bo'lgan qanaqadir qarorlarni aynan shu anaqa kuzatuv kengash orqali anaqa qilish mumkin. Ko'p masalalar bo'yicha maktab qanaqa rivojlantirish kerak, konsepsiyasi nima, bolalarga qanaqa sharoit qilish, qo'shimcha nima qilib berishimiz. Vazirlik bilan birgalikda mana shu kuzatuv kengashli ish edi. Bitta narsani ham iltimos qilib qolardimki, mana hozir hamma bilyapti, mana shu xalq ta'lim tizimida ham ta'lim tizimida ham katta islohotlar bo'lyapti-ku. Juda ham biz ehtiyot bo'lishimiz kerak, qaysidir g'oyani gapirishga umumiy gap bo'lish kerak emas-da. Mana shu yerda ham hozir bir ikkita gaplar bo'ldi-ku, mayli endi hammasini anaqasini ko'ryapmiz-ku. Agar biz hozir bitta faktni ham gapiradigan bizga ham yengilroq bo'ladi, nimaki bizga ham bo'lsak ham. Bartaraf qilish. Xalq ta'lim tizimida hozir qoshida hattoki huquqiy inspeksiya ham tashkil qilganmiz. Nimagaki mana shu o'qituvchilarni, ustozlarimizni himoya qilish, lekin qanaqadir vaziyatlar yuzga keladigan bo'lsa, o'shani ham oldini olishga qaratilgan muammolar. O'shanga har bittalarga vazirlik tarafidan aytmoqchimizki, vazirlik bu takliflarga ochiq. Birgalikda mana shu ota-onalar, mana hozir aytmoqchim, faqat ota-onalar aybdor, faqat bu aybdor emas. Birgalikda shu ishlarni amalga oshirish mana shu narsaga tayyormiz. Rahmat hamdamlarga. Aytmoqchiman yana bitta muammoni, maktablarda bor muammoni. Mana hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, 44 dan adashmasam 90 dan oshiq maktablarga ko'tarildi xususiy maktablari ochilishi. Men shu muammoni aytmoqchimanki, mana xususiy o'zingiz aytib o'tdingiz, 2 milliondan o'rta hisobda olganda bir ota-onani to'lov 2 million. Plusim minusim 2 milliondan oshiq. Raqamini bilmadik, qancha raqam. Shundan kelib chiqib aytamanki, bizga nisbatan to'g'ri, davlatimiz tomonidan bizning oyligimiz oshirilyapti. 275-qaror davom etyapti. O'qituvchilarimiz rag'batlantiryapti. Pedagogika mahorati va tarbiyaviy ishlari bo'yicha bu juda ham olijanob ish davom etyapti. Lekin xususiy maktabni oyligiga qiziqib kuchli o'qituvchilarimiz o'tib ketyapti-da xususiy maktabga. Bizi umumiy o'rta ta'lim maktablari, ayniqsa men rusiy zabon maktabi rahbariman. Rusiy zabon maktablarda vakant, ya'ni bo'sh o'rinlar ko'payib bormoqda. Ayniqsa bugungi kunda hech kimga sir emas, aniq fanlardan fizika, matematika, informatika fanlaridan biz juda ham kuchli yaxshi mutaxassislarga muhtojmiz. Buni tan olishimiz kerak. Bu bir masala. Ikkinchi masala. Buni biz ko'rib chiqishimiz kerak. Sababi o'zingiz aytib o'tdingiz, tatuni ma'lum tugatgan salohiyatli talaba bo'lsa, kelsa bitiruvchi kelsa, biz uni ishga ola olmaymiz. Hamma talaba ham qaytarilov kursini ya rozi emas. Beminnat vakant degan juda ham bir ajoyib xolisona nimamiz bor. Biz muntazam yozamiz. Bu bir muammo. Ikkinchi muammomiz
ta'lim sifatini ko'tarishi uchun oilada ham otaning, ham onaning roli juda ham muhim. E'tiroz bildirmasangiz kerak, juda ham ko'p oilalarimiz nima deydi, nepolnaya semya, nepolnatsionnaya semya deymiz, yoki otasi yo'q, yoki onasi bor. Otasi yo'q bo'lib, onasi xorijda muntazam uzoq davom etgan nimadan muhlatda ishlayotgan, lekin bola tarbiyasi qo'shnilarga qolib ketgan holatlar bor. Menimcha biz mahallani mana shu o'rinda nimasini, mavqeini, o'rnini kuchaytirishimiz kerak. Ko'pincha hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, biz oila, maktab, o'qituvchi, ota-ona deyapmiz, lekin mahallani roli qayerda qoldi? Rahmat opajon, vaqtimiz yakunlanyapti. Rahmat, rahmat. Qisqa bir javob bersangiz yakunlaymiz. Ko'ramizki, hozir hamma maktablar xususiy bo'yapti degan gap emas. Ay, bu dengizdan tomchi. 450 mingta pedagog bor, o'shandan xususiy maktabda ishlayotgan 5 mingta ham chiqmaydi ular. Undan ham kam, mingtadan ham kam hozirgi kunda. Lekin bu tarafdan raqobat sheriklik bo'ladi endi. Bu tarafdan hozir bizning asosiy maqsad o'zimizning maktablar. O'shalarga hozir kadrlarni tayinlash, malakasini oshirish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Ikkinchi masala, maktablarga, davlat maktablariga hozir mustaqillik berilyapti. O'zi qo'shimcha pul topsin. Topsin. O'sha pullardan anaqa qo'shimcha rag'batlantirilsin. Va rahmat. Endi hozir vaqtimiz yakunlanyapti. O'shanga o'ylaymanki, bitta mamlakatimiz rahbariyati tomonidan ta'lim sohasini isloq qilish bo'yicha qilingan ishlarni hozir ta'riflaymiz desak, juda ko'p vaqt kerak bo'ladi. Xalq ta'limi tizimida ham o'sha 10 ming, hali necha 500 ming o'qituvchimi? O'qituvchi kechayu kunduz hozir ham ishlayapti. Shularga ming rahmat. Ular har biri o'zi qahramon, lekin bitta narsa bizani o'ylantiryapti. Bugungi ko'rsatuvimizdan kelib chiqadigan xulosa, men yana bir bor xorij tajribasiga qaytaman. Xorijdagi har bir ota-ona topgan tutgan pulini avvalambor bolasini kelajagiga investitsiya qilar ekan. 15-20 barobar bo'lib qaytar ekan 10-12 yilda. Biz investitsiya qilyapmizmi? Biz bolalarimizni har birimiz o'zimizga savol beray. Ertaga 18 yoshga to'lganda u qayerga boradi? Qanaqa bilimga ega bo'ladi? Qaysi yurtdagi ishga boradi? Ana shu savolni o'zimizga berib, biz ota-onalar bugundan o'zgarsak, ta'lim tizimini davlat o'zgartiradi. Qudrati ham yetadi. Maktabgacha ta'lim mana Jizzaxda ko'rdik. Sizlarga ham ming rahmat. Lekin biz ham o'zgaraylik endi. To'g'rimi? Bolalarimizni ko'chaga tashlab, masan tarbiyalab qo'y deyishga hozirgi sharoitda haqqimiz yo'q. Mana Xitoy, Singapur, Koreyadan biz ibrat olishimiz kerak. Rahmat, endi bizga ajratilgan vaqt o'z yakuniga yetdi. Xalq ta'limi vazirligiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu tadbirkorlarga endi har bir sohada raqobat bo'lmasa hech qachon rivojlanish bo'lmaydi. Biz endi xususiy maktablardan vakillar taklif qildik. O'ylaymizki, bir nuqtai nazarimizda muammolar bir ochildi, unga takliflar bildirildi. Hurmatli teletomoshabinlar, shuning bilan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.